Assalomu alaykum. Hurmatli Infaktor muxlislari, sizlarni g'oyibona ko'p turganimizdan xursandmiz. Bugun an'anaga xilof tarzda studiyamizda mehmon bo'lib kelib qatnashayotgan insonlar ham bor. Xudo xolisa, imkon darajasida mana shu joydan ham savol berishliklarni va spikerimizdan bevosita savollarga javob olishlikni ham harakat qilamiz. Bugun biz biznesda barakani oshirish yo'llari haqida suhbatlashamiz va bugun bizni spikerimiz Kozim aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, yaxshi keldingizmi? Kozim aka, avvalo sizdan yaqindan tanishib olaylik. O'zingiz haqingizda ma'lumot bersangiz, qayerda o'qigansiz va nima ishlarni qilgansiz, keyin asta-sekin mavzuga kirishib boramiz. Yana bir bor assalomu alaykum, rahmatullohi va barakatuh. Taklif qilganingiz uchun kattakon rahmat. Bette buluş, sizlarni oraylarda buluş bu katta sharaf. İsmim Kozimxon, ben özüm Toshkent Davlat Texnika Universitetini Biznes Boshqaruv Fakultetida o'qiganman. Hasan aka, Husan aka o'qishgan joyda, endi ular bilan ancha oldin o'qib ketishgan. Keyin o'qishim davomida bir yilda obmenli programmada Axelstan Arizonada o'qiganman, Amerikada biznes boshqaruv sohasi bo'yicha. O'qishni bitirib, bakalavr diplom olganimizdan keyin JICA programmasida men 2 yil Yaponiyada o'qiganman, Vasedada biznes MBA biznes sohasi bo'yicha. Keyin o'qishni davom ettirish maqsadida men 1 yil Yevropada PhD'ga harakat qilib, PhD'ni boshladim. Orasida Islom taraqqiyot bankidan menga endi ishga topshirdim, taklif kelib qoldi, o'shdan qilib 2012 yılda ben İslam Taraqqiyot Bankı'ya gittim işge. Başıda başladım HR sohası boyunca. Ondan keyin investisiya bo'limida işledim. Oxirgi qilgan işimiz şu idi ki, bize dünyada İslam bankaları açış bilan shug'ullandik. Endi sohamiz o'zi İslam moliyasiga tegishli bo'lgani uchun bankda ishlab yurgan paytimda INSEF degan universitetga topshirib, bu Malaziyani Markaziy bank tarafından açılgan bir maxsus universitet, ette fakat magistratura, PhD, doktorantura derecesi boyunca o'qitishadi. O'sha yerda İslam moliyasi boyunca ham azgina tahsil aldım. 2018 yılda Uzbekistan'a qaytib, hozir Uzbekistan'da Toshkentda faoliyatimni davom ettiraman. İslam moliyasiga qiziqqan o'rtoqlarimiz bilan ISBF degan kompaniya tashkil qildik. Islamic Business and Finance. Bu asosan İslom moliyasini konsaltingi, treningi bilan shug'ullanamiz hozir. Bundan tashqari yana qo'shimcha ravishda o'zimni Tuku Collection degan brendni ham tashkil qildim. O'sha soha bo'yicha ham ishlab turibmiz. Mani juda ko'p qiziqtiradigan narsa, bu yerga kelishimdan maqsadim mana biz men o'zim MBA o'qiganman, biznes o'qiganman, strategiyani, HR, finansni ko'p qiziqtiradigan narsa shu biznesni rivojlantirish uchun, biznesni muvaffaqiyatli bo'lish uchun islomda qanaqa bir prinsiplar borki, biz o'shani qo'llab, biznesda misol uchun muvaffaqiyatga erishishimiz mumkin. Undan tashqari meni yana qiziqtiradigan narsa, mana liderlik sohasini biz ko'p o'tamiz. Liderlik deganda asosan Amerikani, Yevropani professorlari, trenerlari taklif qilgan tavsiyalardan ko'proq foydalanamiz. Mani qiziqtirgan narsa shuki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni liderlik sifatlari qanaqa bo'lgan? Biz uni hayotda qanaqa qo'llashimiz mumkin? Qaysi sifatlarni olishimiz mumkin hayotda muvaffaqiyatli bo'lishimiz uchun? Yana bir qiziqtirgan soha shuki, hozir bu yerga kirishdan oldin Shokat akamga ham aytdim. Personal development degan soha bor, relationship rost. Qanaqa qilib inson rivojlanishi mumkin? Qanaqa qilib inson hayotda muvaffaqiyatli bo'lib yashashi mumkin? Maqsad qo'yib o'shanga erishishi mumkin? Bu narsada ham ko'proq Amerikani, o'sha g'arbni trenerlarini eshitamiz, ulardan bir o'rnak olamiz, dars olamiz. Qiziqtirgan soha shuki, islomda, Qur'onda, hadisda qanaqa bir o'g'itlar borki, biz o'shani qo'llab, o'shanaqa natijalarga, balki undan-da yaxshiroq natijalarga erishishimiz mumkin. Ko'pincha Qur'onni oyatlarini o'qiganda, hadis o'qiganda shunaqa ekan deb katta ahamiyat bermay o'tamiz, lekin uni ko'proq mag'ziga kirganda juda ko'p nimasi bor. Ya'ni ma'nosi bor tagida.
olinishi mumkin bo'lgan darslar bor. Shu narsa meni qiziqtiradi. Bugungi bizani qilmoqchi bo'lgan sohamiz ham, ya'ni o'tmoqchi bo'lgan temamiz ham biznesda barakaga erishish omillari. Qozimxon aka, islom moliyasiga o'zi yoshlikdan qiziqish bo'lganmi? Bu oilaviy qanaqangidir qadriyatmi yoki bo'lmasam keyinchalik shakllangan o'qish davomida paydo bo'lgan bir qiziqish bo'ldimi? Nima uchun an'anaviy bank tizimi emas, balkim islomiy bank yo'l tanlagansiz? O'zi unda olib qarasa, islom moliyasi ham jamnaqa uzun tarixga ega emas. Islom moliyasi ham eng birinchi islom moliyasida ochilgan bank 1963 yilda Egiptda ochilgan, Misrda. Undan keyin sekin-sekin rivojlandi. Mana hozir 3 trilliondan oshiqga, ya'ni nimaga ega? Aktivlarga ega bo'lgan sohaga aylanmoqda. Butun dunyoda qizg'in o'sib boryapti. Bu sohaga men o'zi Yaponiyada o'qib yurganimda 2004-2006 yillarda qiziqish paydo bo'lgan islom moliyasi. O'shanda men bir niyat qildim, Xudo xolisa Islom taraqqiyot bankida ishlasam deb Yaponiyada o'qib yurganimda Malaziyani Международный исламский университеті бар Малайзияны. Ошанге топшырғанмын PhD-ге. Мақсат неме еді? Уяққа өтіп PhD болсам, Құдай қаласа кейін Ислам тараққиёт банкіге барып істеймін деген мақсат бар еді. Лекин Құданың тақдиры екен PhD-ге қабыл қылындым. Оша пайтта имкан болмады барып оқышқа. Өзбекстанға қайтып келдім. Кейін 6 жыл дауамында топшырдым мен Ислам тараққиёт банкіге. 6 yil davomida topshirib, 6-chi yili Alloh nasib qildi, keyin borib, mana 6 yildan sal oshiqroq ishlab, keyin qaytdik. Ya'ni bu sohaga qiziqish anchadan beri bor edi o'zi. Ajoyib. Qozimxonaga baraka duomizda. Xo'p, biznesda barakani oshirish omillari masalanda, barakani o'zi nima? Birinchi bo'lib turib shundan boshlaylik. Keyin asta-sekin yana mavzuda chuqurlashib boraveramiz. Mayli. Baraka o'zi baraka degan so'z bu ulamolar har xil tafsir berishgan. Eng ko'p tarqalgan ma'nosi shuki, baraka bu yaxshilikni ko'p bo'lishi va davomli bo'lishi. Endi bu hayotda, biznesda deydigan bo'lsak, yaxshilikni nima kiradi? Misol uchun, biznesingiz rivojlanishi, foydasini ko'p bo'lishi. Mana statistika bo'yicha olib qaraydigan bo'lsak, bizneslarning 50-60% birinchi 5 yilda bozordan chiqib ketadi. Yo'q bo'lib ketadi, ya'ni raqobatga chidolmaydi. 8 yil 10 yil ichida 95% bizneslar bozordan chiqib ketadi. Ya'ni savol shuki, qanaqa qilib biznes, ya'ni bozorda qolish, rivojlanish, raqobatbardosh bo'lish. Bu narsada Qur'onni, hadisni bergan ko'rsatmalarni ishlatib shu narsaga erishish biznesdagi baraka degan mavzu. Ajoyib. Hozir biz umumiy qilib olamiz. Men hayotda bir bo'lgan voqea bordi. Ko'p misol keltirishga harakat qilaman. Baraka nima desa, misol uchun baraka bu molni, pulni, davlatni ko'pligida emas-da. Yoki bo'lmasam oylikni ko'pligida emas. Shunaqa holat bo'lgan bir do'stimiz kommunal to'lovlarni olib yuradigan holatda edi. Ya'ni to'lovlarni borib olib, ro'yxatdan o'tkazish kerak. Bir badavlat xonadonga borgan, xullas xo'jayinlari bilan kelishib, bu xonadon pul to'lamaslik kerak bo'lgan qarzlarini. Xo'jayinlar bo'ldi, sen ko'rmading, hech narsa ko'rmading, o'tib ketaver. Keyin kelganda o'sha ko'rmaganligi uchun bu yerda taqdirlangan premiya berishgan. Mana sen zo'r maladets bo'lgan ekansan, o'sha narsani e'tiborsiz qoldirganliging uchun mana bu senga premiya. O'sha premiyani olib, uyiga bolasiga muzqaymoq olgan. O'sha kunni o'zida bolasi kasal bo'lgan. Tomog'ini oldirib, kasal bo'lib va yana premiya qancha 100 ming so'm. Katta emas. O'sha 100 ming so'mga olgan marojnisi 500 ming taxminan dori-darmonga ketgan, shundan bolasi tuzalmagan. Keyin aqliga kelganda shundan bo'lsa kerak deb 100 ming so'mni olib turib, xo'jayinni oldiga kirib, "Yo, uzr, bizga bu narsa tatimadi. Haligi halolimizni ham kuydirdi" degan ma'nodagi gaplarni gapirganda qaytarib bergan, ozgina vaqtdan keyin bolasi tuzalgan. Endi baraka bu pulni ko'pligida yoki bo'lmasa davlatni ko'pligida emasligini, misol uchun shunaqa holatlar bo'ladi. Halol bo'lmagan yo'l bilan orttirilgan davlat
odatda turli xil falokatlarga yoki bo'lmasa balolarga giriftor bo'lishga olib kelar ekanda. Kimdir uy yonib ketadi, kimdir avariyaga uchraydi, kimdir aytganimizdek kasal bo'ladi va uni davolashga uzoq muddat, masalan, pul sarflaydi. Lekin shunaqa xonadonlar bo'ladi, kam topadi. Biz uchun kamda u. Solishtirganda nisbiy holatda kamga o'xshaydi. Lekin hamma narsa yetadi-da u xonadonda. Nimaga? Chunki haligan rejalashtirilmagan to'satdan bir qanaqangidir balolar, ofatlar, kutilmagan narsalar bo'lmaganligi uchun hamma narsa rejalashtirilgan. Misol uchun svetga, gazga, unisiga to'layman, to'layman, to'layman va yana ortib ham qoladi-da to'g'risi. O'sha xonadondan ortib ham qoladi, lekin bizning nazarimizda u kichkinagina oylik. Baraka mana shu halol yo'l bilan topilganda o'sha rejalashtirilmagan turli baloyi ofatlardan saqlab qoluvchi bir qanaqangidir omil sifatida ko'rsa bo'ladi deb o'ylayman-da. Albatta. Bitta hali aytganingizdek, bu narsaga kimlardir e'tibor beradi, bu narsaga kimlardir e'tibor bermaydi. O'zi shunaqa edi, o'zi shunaqa bo'lish kerak ekan deb ketadi. Masalan, shu kimdir hali aytganingizdek, kimdir kasal bo'lib qolishi mumkin, yo mashinasi buzilib qolishi mumkin, biror bir kutilmagan xarajatlari chiqib qolishi mumkin. O'zi baraka deganimizda yaxshilik dedik. Yaxshiligiga ko'p narsa kiradi. Aytganingizdek, oilani tinchlik, xotirjamligi, farzandlarini sog'-salomatligi, bu ham bir katta ne'mat. Ne'mat. O'sha narsani biladiganlar bor, bilmaydiganlar bor. Lekin aytganingizdek, kimdir ko'proq topmasa ham, Alloh barakasini bersa, o'sha xonadonda qalb xotirjamligi ham bir katta ne'mat ekan-da. To'g'ri. Ba'zi odamlar bor, juda ko'p pul topadi, lekin hayotida xotirjamlik yo'q. Bir odam aytib yuradilar, endi bu odam ko'p mamlakatlarga borib yuradigan bir domla da'vat qilishga Ammanga bordim deydilar, Iordaniyaga. Iordaniyaning eng boy odamlaridan biri kutib olibdi odamni. Toni tepasida uy qurgan ekan deydilar. Toni tepasiga deydilar, chiqdik. Shu endi saroy qilibdi deydilar. Bog'ini o'ziga 2 million dollar ketkazibdi deydilar. Shunaqa chiroyli, go'zal tepaga chiqsangiz butun shahar ko'rinib turibdi deydilar. Lekin haligi odam menda bizneslari juda ko'p. Amerikada ham magazinlari bor ekan haligi odamni. O'tiribdi deydilar, hech ham bir xotirjamligi yo'q deydilar. Bir telefon bo'ladi, bittasi keladi, u bo'ldi deydi, bittasi u bo'ldi deydi. Men bilan ham deydi, bir maza qilib o'tirib gaplasha olmadi deydilar. Xotirjamligi yo'q deydilar. Keyin deydilar, haligi odam ozgina vaqtdan keyin 2-3 oydan keyin afrikalik odam. Men deydilar, bir Afrikani bir qashqo mamlakatiga bordim deydilar. U yoqda Qur'onni o'sha tilga o'rganish o'g'irishgan ekan. Bir masjid, kichkina masjid ochilgan ekan deydilar. U yoqqa bordik. Keyin bir yon atrofdagi qishloqlarga olib borishdi deydilar. Bordik. Endi Afrikani qoq o'rtasi juda issiq deydilar. Hech narsa yo'q. Odamda juda, ya'ni boylik degan narsa yo'q. Bir odam uyini oldiga bordik deydilar. Sizlar buni uy emas, bir chayla deysizlar deydilar. Juda kichkina. Hali bolalar o'ynab yuribdi, eshigini tegdi deydilar. Hali uyini tashqarisida o'tirib, hali bir yoshi kattaroq odam o'tiribdi deydilar, meni ko'rib shunaqa chiroyli tabassum qilyapti deydilar. Men haligini ko'rib nastroyni ham ko'tarilib ketdi deydilar. Men keyin o'ylab qoldim deydilar. Kim hayotda baxtiyor? Haligi millioner odammi yoki pulsiz bu odammi? Ya'ni baxt qatta, ya'ni qalb xotirjamligi qatta. Men deydilar, haligi odamga havas qilmadim, ko'proq bu odamga havas qildim deydilar. Ya'ni aytganimizdek, qalb xotirjamligi ham bir katta ne'mat. O'zi arab tilidagi g'oni degan so'z, biz o'zbek tiliga tarjima qilsak, boy deb tarjima qilamiz. Boy deganda bizning nazarimizda puli ko'p insonlar tushuniladi-da. Lekin aslida g'oni degani behojat deganida. Behojat, ya'ni unga ko'p narsa kerak emas. Ozgina narsa bilan mazza qilib, siz aytgandek, baxtli hayot kechiryapti. Lekin endi hamma ham shunaqangi behojat bo'lib, misol uchun rivojlanishligidan to'xtash kerakmi, masalan? Ya'ni men yaxshi yashayapman-ku. Misol uchun biz hozir Elon Musk'ga o'xshab turib Marsga uchmasak nima o'zgaradi? Biz rivojlanmasak, boshqalarni ixtirolardan foydalansak nima qipti? Deb turib, ya'ni musulmonlarni rivojlanishdan to'sib qo'yadigan narsaga o'xshab qolmaydimi bu narsa? Albatta, bilasizmi, hozir bu narsa juda bir o'rinli savol bo'ldi. Bunda olib qarasangiz, hozir g'arb mamlakatlari bilan musulmon mamlakatlarini solishtirsangiz, statistika bo'yicha ham musulmon mamlakatlari ancha orqada. Ilm-fan rivojlanish bo'yicha ham, texnika bo'yicha ham.
bizani haydayotgan mashinalarimiz ham hammasi g'arbdan kelgan, ishlatayotgan telefonlarimiz ham ixtirolarni ko'pi g'arbda bo'yapti. Vaholanki ilgari musulmon ulamolari, musulmon olimlari tarafidan hozirgi dunyoviy ilmlarni ham fundamenti bizani ulamolar tarafidan qo'yilgan u narsa. Kimya sohasida ham, fizika, meditsina sohasida. Lekin hozirgi zamonda musulmonlarning orqada qolish sabablaridan ba'zilari nima desiz? Bizani Islom taraqqiyot bankida ishlagan bir o'rtog'imiz bor edi, Muhammad Faris degan, Productive Muslim degan bankdan ketdi deb Productive Muslim degan kompaniya ochdi. Ana o'sha bir kitob yozgan. Kitobida 2-3 ta asosiy faktorlarni keltiradi. Nimaga musulmonlar orqada qolishyapti hozir? Birinchi faktorlardan biri shuki, endi hammada emas, ba'zi musulmonlarda bor tushuncha aytishadiki, hali aytganingizdek, mayli g'arbdagilar mazza qilib yashab olsin, Xudo bizga jannatni nasib qilib qo'yadi, Xudo xolasa va'da qilgan, o'shanga tushib olsak bo'ldi deydi. Ya'ni u nima qiladi? Rivojlanishni to'xtatadi. Odam chiqib harakat qilmaydi, o'qishga harakat qilmaydi, qattiqroq ishlashga harakat qilmaydi, bu nima qiladi? O'pish olib qaraganda musulmonlar rivojlanishiga to'sqinlik qiladi. Aytganimizdek, bizani o'tmishdagi ulamolarimiz unaqa o'ylashmagan, ular dinni ham ushlashgan, dunyoviy ilmni ham yaxshi qilishgan. Yana bir sababini aytishadiki, bir xil aytadi, Xudo bizani taqdirimizga yozib qo'ygan qancha pul topishimizni, nima bo'lishini. O'shaning uchun biz unaqa qatta harakat qilmasak ham Xudo o'zi berib qo'yadi deyshadi, chunki taqdirda yozilgani albatta bo'ladi. To'g'ri, lekin biz taqdirda yozilganini bilmaymiz. Alloh ham bizga taqdirda yozilgani bo'ladi, o'tiraveringlar demagan. Islom bizga aytadiki, chiqib harakat qilinglar, ishlanglar deydi. Sababini qilinglar deydi. Misol uchun musulmon odam agar biznes qilmoqchi bo'lsa, nima qilish kerak? Hozirgi zamonada biznes o'sish uchun rivojlanish uchun nima qilish kerak? Ilm olish kerak, marketing kerak bo'lsa o'rganadi, strategiyani o'rganadi, finans o'rganadi. O'shani qilib biznesni rivojlanishiga bir sababini qiladi. Sabab qilmasa bo'lmaydi. Shunga bir misol, bir kun Umar roziyallohu masjidga kirsalar bir odam o'tirgan ekanlar. Ibodat qilib, duo qilib, aytibdilar, siz nima qilib o'tiribsiz? Hozir namoz payti emas u desalar, aytibdilarki, u odam aytibdilar, Xudoga tavakkal qildim. Xudodan so'rayman, Xudoni o'zi beradi menga. O'shanda jahllar chiqib aytibdiki, yo'q, Xudo oltin kumush tangalarni yodirmaydi. Chiqib, ishingizni qiling, mehnatingizni qiling va namoz payti bo'lganda kelib namozingizni o'qing degan ekanlar. Yana bitta sabablardan biri shu musulmonlarni shunaqa ozgina orqada qolishiga sabab bo'layotgan tushunchalardan biri shuki, ba'zi odamlar aytadi, Qur'onda Alloh aytgan, duo qilsanglar beraman degan. Biz deydi, duo qilamiz, Xudo beradi deydi. Bu ham bir to'g'ri bo'lmagan tushuncha. Aytganimizdek, biz sababini ushlashimiz kerak. Misol uchun kasal bo'lgan odam albatta doktorga borishi shart. Faqatgina duo qilib shifo topaman deish u noto'g'ri. O'shanga o'xshab biz agar biror bir ish qilmoqchi bo'lsak, albatta hamma sabablarni qilib, keyin duoni ham qilishimiz kerak bo'ladi. Shu bilan birgalikda men o'zimning shaxsiy nimam, kuzatuvlarim, musulmonlarni rivojlanib ketishligidan to'sadigan narsa bu ularni dunyo qarashi, ya'ni musulmon odam kambag'al bo'lib yashashi kerak degan dunyo qarash bor ba'zilarda. Ya'ni musulmon odam chopon kiyish kerak, imkon bo'lsa yamalgan chopon, boshda salla bo'lish kerak, oyog'ida maxsi bo'lish kerak, qo'lida bitta hassa. Ya'ni musulmonni obrazi shunaqangi tasavvur qilinadi. U boy badavlat bo'lib, misol uchun qimmatbaho avtoulovda minishi, yurishi, yoki masalan qimmatbaho kattaroq uyda yashashligi bu go'yoki aybdek ko'rinadi-da. Na, aytganingizdek, mana qarang, islomda bu juda bir qiziq tema-da, mavzu. Ba'zi dinlarda, ba'zi kulturalarda shunaqa tushuncha borki, pulga, boylikka salbiy qaraladi. Chunki puli bor odam dinidan ziqnali bo'ladi, pul deydi odamni buzadi. Yoshlikdan bolalariga nima qilishadi? Puldan uzoq bo'lishni o'rgatishadi. Lekin islomda bunaqa tushuncha yo'q. Islom pul topishga da'vat qiladi odamlarni. Nimaga? Chunki bunda olib qarasak, islomning 5 ta ustuni bor. 5 ta ustuni nima islomni? Iymon, namoz, zakot, roza, haj. To'g'rimi? Iymon keltirish uchun pul kerakmi? Yo'q, pul kerak emas, odam kalima keltiradi, musulmon bo'ladi. Namoz o'qish uchun pul kerakmi? Namoz o'qish uchun pul kerak. Nimaga? Chunki islom aytadiki, ayniqsa erkaklarni jamoat bilan chiqib namoz o'qinglar deydi, to'g'rimi? Jamoat bilan chiqib namoz o'qish uchun jumada jamoat bilan namoz o'qish kerak, hayit namozini jamoat bilan o'qish kerak, tarovih namozlarini. Jamoat bilan o'qish uchun nima kerak?
Libos. Masalan, libos kerak, masjid kerak, to'g'rimi? Masjid kerak, tahoratxona kerak, masjidni qurish uchun pul kerak. Shu o'rinda bitta narsani aytib o'tib ketmoqchiman. Men dunyoning ko'p mamlakatlarida bo'ldim, musulmon mamlakatlarida ham. Bizani O'zbekistondagi masjidlarga e'tibor qoyil qolsa bo'ladigan darajada, ayniqsa tahoratxonalariga. Men hech qatta bunaqa e'tiborni ko'rmadim. Ya'ni u ham nima? Odamlarda pul bo'lgani uchun. Ko'p masjidlarni odamlar sponsorlik qilib qurishyapti, to'g'rimi? Pul bo'lgani uchun qurilyapti. Bo'lmasa, unaqa darajada qurilmasdi. Keyingi ibodat turi, misol uchun roza tutish, to'g'rimi? Roza tutish uchun ham ovqat yeyish uchun pul kerak, iftorlik qilish uchun pul kerak. Zakot, misol uchun, zakot u to'g'ridan-to'g'ri pulga bog'liq bo'lgan narsa. Agar odamni puli bo'lmasa, zakot bera olmaydi. Keyingi amal haj. Hajda Qur'onda Alloh to'g'ridan-to'g'ri aytib qo'ygan, qodir bo'lganlar borib haj qilsin degan. Qodir bo'lganlarning bitta sababi, ya'ni puli bo'lish kerak. Ya'ni kimdir aytsa-ki, o'zi islomda tarki dunyo degan narsa yo'q. Aytganingizdek, men faqatgina bir ibodat qilib yuraman deyishgan narsa yo'q. Vaholanki kimdir aytsa-ki, men faqatgina ibodat qilib yuraman desa ham ishlamasdan. Puli bo'lmasa hamma ibodatni mukammal qila olmaydi. Chunki hamma narsa kelib, oila tirichiligi bor, masalan. Yo, pulga taqaladi, ibodatni o'zida ham hali aytganimizdek, misol uchun roza tutish uchun ovqat kerak, hajga borish uchun pul kerak. Ya'ni hamma narsa kelib shunga taqaladi. Islomda pul topishga odamdan targ'ib qilinadi, lekin eng asosiy masala, biz hozir yana ko'rib o'tamiz, pulni qanaqa qilib topish u, qanaqa qilib ishlatish eng asosiy masala shu. Agar pulni halol topib, halolga ishlatgan bo'lsa, demak bu islomni buyrug'iga to'g'ri kelgan bo'ladi. O'zi islom dinida pul va boylikka qanday qaraladi? Bunga misol uchun targ'ib qilinadimi yoki bo'lmasam aytganimizdek o'tgan nima suhbatimizda ham aytdik, ba'zi insonlar payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni al-faqru fakhri degan hadisni sho'ladida, ya'ni faqrlik, kambag'allik mana faxrim degan hadisni ushab boylikdan qo'rqishadi yoki bo'lmasam boy bo'lmaslikka harakat qilishadi. Islom dinini qanday qaraydi bunga? Ya'ni hozir aytganimizdek, hamma narsaga rivojlanish uchun ham, musulmonlarni yaxshi yashash uchun ham, ilm-fanni rivojlanish uchun ham hamma narsaga pul kerak. Pulsiz bu narsaga erishib bo'lmaydi. Odam misol uchun etilik qanaqadir bir dori-darmon ishlab chiqarmoqchi, musulmon davlati. Nima kerak unga? Izlanish kerak. Unga hamma narsaga pul kerak. U izlanishga shug'ullanadigan odamlar o'qish kerak, o'qish uchun pul kerak. Ya'ni hamma narsa qaytib pulga taqaladi. Pulsiz, ayniqsa hozirgi zamonda yashash, rivojlanish imkonsiz. Yana bir masala, islomda islom musulmonlar izzatda, ikromda yashash kerak. Izzatda, ikromda yashash uchun albatta birovga nima bo'lish kerak emas. Ali qaram bo'lish kerak emas. Odam o'zini o'zi oilasini o'zi boshqara olish kerak, boqa olish kerak. O'shaning uchun ham islomda pulga, ya'ni ijobiy qaraladi. Hop. Masalan, hozir pul haqida gapiramiz. Boylik haqida, davlat haqida, rivojlanish haqida gapiramizdi. Shu bilan birgalikda biz oxiratni ham esdan chiqarmasligimiz talab qilinadi bizdan. Shu paytda oxirat bilan dunyoni o'rtasida qanday qilib muvozanatni, balansni ushlab qolishimiz mumkin bo'ladi? Bitta mana aytganimizdek, demak, biz bildik, odam chiqib ishlash kerak, pul topish kerak, to'g'rimi? Bir yoq tarafdan ishlash kerak, ikkinchi tarafdan Alloh aytgan ibodat qilish kerak, to'g'rimi? Endi balans qatta. Bizda doim o'qiydigan bir duoyimiz bor, to'g'rimi? Baqara surasini 201-chi oyatida Alloh aytganki, استعذ بالله ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ya'ni Allohim bu dunyoda ham yaxshilikni bergin, narigi dunyoda ham yaxshilikni bergin de, jahannam azobidan asragin deydi. O'sha oyatdan bitta oldingi oyatini qarasak, 200-chi oyatda Alloh ba'zi odamlarni qilgan duosini aytgan. U odamlar aytgan, faqatgina bu dunyomni bergin deb ibodat qilib so'rashadi degan. Alloh aytganki, ular degan bu dunyoda men ularga beraman, lekin oxiratdan degan hech qanaqa nasibi bo'lmaydi degan. Keyin bu duo kelgan, keyingi oyatda Alloh aytganki, mana bular degan, bular maqtalgan. Mana bu odamlar degan qilgan amaliga yarasha bu dunyoda ham, narigi dunyoda ham nasibasini olishadi degan. Ya'ni qilgan amaliga yarasha. U odamlar hali boshda aytganimizdek faqatgina duo qilishmagan, duo ham qilgan, keyin amalni ham qilgan, sababini ham qilishgan, o'shanga yarasha nimasini olishadi degan, ajrini, nasibasini. Yana bir oyatda Qasos surasining 77-oyatida Qorun bo'lgan, Qorun bu Firavnning bir vazirlaridan bo'lgan,
juda badavlat olgan odam bo'lgan, lekin bu badavlat boylik u odamni to'g'ri yo'ldan adashtirgan, kibrga berilgan. O'shanda uni atrofdagi ilmi bor odamda aytishganki, san deyshgan qorunga topgan pulingni oxiratini obod qilish uchun ishlatgan. Birinchisi, ikkinchisi bu dunyodagi nasibingni ham unutmagan. Ya'ni Alloh bu tavsiyani olib Qur'onga qo'ygan ummat uchun, ya'ni bildirish uchun bu dunyoda ham o'zimizni nasibamizni unutmaslik uchun. Keyin uchinchi tavsiyani aytishganki, senga Alloh bergandek sen ham boshqalarga ham bergin, infoq qilgin, sadaqa qilgin. Bu pullarni noto'g'ri yo'lda ishlatmagan, zulm yo'lda ishlatmagan deyshgan. Endi bunda olib qaraydigan bo'lsak, yana bir oyatda Doriyat surasida 56-oyatda Alloh aytganki, men degan jinlarni va insonlarni faqatgina menga ibodat qilish uchun yaratdim degan. Endi bu narsani biz qanaqa tushunishimiz mumkin? Xudo aytsa, sizlarni faqatgina ibodat uchun yaratdim desa, biz kechgacha ibodat qilishimiz kerakmi? Bunga javob shuki, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytgan ekanlar hadisda, hamma narsa, har bir amal niyatga bog'liq. Agar biz ko'chaga chiqib biznes qilsak, lekin niyatimiz to'g'ri bo'lsa, niyat to'g'ri bo'lish qanaqa? Halol pul topaman, oilamni boqaman. Misol uchun ota-onamga misol uchun qariyman degan niyatda agar biznes qilsa, bu ham ibodatga kiradi, ya'ni bu ham savobli amalga kiradi deganlar. Ya'ni bir odam ham shuni aytadiki, hamma narsa niyatga bog'liq islomda. Agar odam to'g'ri niyat qilib ko'chaga chiqib, hali men sog'lom bo'laman deb futbol o'ynasa ham, u ham bir ibodat, u ham savobli amallarni bir turi deb aytishgan. O'shanga hamma narsa bu niyatga bog'liq bo'ladi. Xo'p, yana biz o'sha muvozanat masalasiga qaytamiz. Misol uchun katta bir biznes proyekt yoki masalan perevor holatlari mana shu dunyoyimiz uchun bir muhim hisoblangan narsa. Masalan, namoz vaqtiga to'g'ri kelib qoldi. Dunyo, oxirat o'rtasida misol uchun bir shunaqangi vaziyat. Nima qilish kerak? Bunga din qanaqangi yechim bergan? Hozir avvalambor biz u mavzuga o'tamiz. Baraka omillari. Baraka deganda avvalambor birinchi sabab bu odam misol uchun bir biznes bilan shug'ullanayotgan bo'lsa, o'sha biznesi halol sektorda bo'lishi kerak. Xudo ruxsat bergan bir sektor bo'lishi kerak. Biz mana Islom taraqqiyot bankida ishlayotganimizda bizga ham ko'p proyektlar kelardi. Birinchi proyektni ko'radigan kriteriyamiz nima edi? Bu halol sektordami yo'qmi? Agar halol sektorda bo'lsa, keyingi kriteriyalarga o'tilardi. Halol sektor bo'lmasa o'tilmasdi. Ya'ni halol sektor qanaqa? Misol uchun bu spirtli ichimliklar aralashmagan sektor. Misol uchun cho'chqani go'shti ishlatilmaydigan sektor. Odamlarga bir zarar yetkazilmaydigan sektorlar halol sektor hisoblanadi. Endi o'shanda Qur'onda Alloh bir oyatida aytganki, biznesmenlarni ta'riflab aytgan. U odamlar degan shunaqa tijoratchilar, biznesmenlarki degan. U biznesmenlarni biznesi Allohni zikridan ularni to'xtatmaydi degan. Allohni zikri nima degani? Allohni eslab yurishi, har birta qilayotgan ishida Xudo bundan ruxsat, ya'ni rozi bo'ladimi, yo'qmi? Ikkinchisi, bu shunaqangi biznesmenlarki degan. Bu biznesmenlarni biznesi bularni namozdan to'xtatmaydi degan. Oson kelishi mumkin, lekin zakotga kelganda u qiyinlik qilishi mumkin. Men misol uchun biznes qilayotgan odamlar bo'lishi mumkin, nisobga yetib bir yildan keyin qarasa 5000 10000 dollarlik zakot berish kerak. Ba'zilar nima deydi? Hozir o'zi qarzimiz ko'p, o'zi ishimizni endi sekin-sekin rivojlantiramiz, ishimiz yaxshi bo'lib ketsin, keyin berarmiz deydi. U degani shu joyda ozgina qoqildi degan. O'shanga hali aytganingizdek biznes qilish mumkin, to'g'ri niyatda, lekin Xudoni aytgan asosiy farzlarini ham parallelni qilib ketish kerak ekan. Ishi barakali bo'lishi uchun. Zo'r. Xo'p, yana bir savol tug'iladi, misol uchun mana hozir tadbirkorlik, biznes haqida gapiramiz. Sahobalar Makkadan Madinaga hijrat qilgan paytda ansoriylar ularga ko'p narsalarni taklif qilishadi-da. Mana misol uchun uyimni ol, tijoratimni ol va hokazo. Shu paytda savolib, "Yo, bizga bozor ko'rsatinglar" deyishganda, "Bizga bozor ko'rsatinglar, uyani o'zimiz eplayveramiz." Bundan tashqari
Makka Araplari misol uchun oldindan o'sha tijorat bilan juda ko'p shug'ullanishgan. Misol uchun Shomga safar qilganliklari, karvonlar borganligi, Payg'ambar alayhisalom o'zlari Xadicha onamizni karvonlariga bosh bo'lganliklari. Islom dinida o'zi tadbirkorlik, tadbirkorlikka qanday qaraladi? Bunga alohida bir ko'rsatmalar bormi yo'qmi? Juda yaxshi savol. Isro surasining 9-oyatida Alloh bunga tafsir berilganda aytilgan ekanki, eng yaxshi yo'l nima? Natijasi oxir oqibat jannat, to'g'rimi? Lekin aytilgan ekanki, eng yaxshi yo'l deganda bu dunyoda ham o'sha Qur'onga amal qilib, misol uchun qilinsa, misol uchun biznes qilib olsa, Qur'onni buyruqlarini tatbiq qilsa, o'sha sizlarni eng yaxshi yo'lga, eng yaxshi natijaga erishtiradi deyilgan ekan. 3 yil, 4 yil oldin men xizmat safarida Gambiyaga bordim. İslam Taraqqiyot Bankidan İslam Taraqqiyot Bankining bir 30 dan ortiq islomiy banklari bor. O'sha yerda rais kengash yig'ilishi bo'lib o'tdi. O'shani men İslam Taraqqiyot Bankidan bordim. Borganda bir odam bilan ko'rishdim. U odam o'sha Ajib degan bank bor, Arab Gambian Islamic Bank, Muhammad Ja otlari. U bankni 80% ni sotib oldilar. Juda muvaffaqiyatli tadbirkor. Ya'ni Gambiyaning eng boy odamlaridan, hatto Afrikaning eng boy odamlaridan desa ham bo'ladi. Juda ko'p bizneslari bor ekan. Bizneslardan ba'zilari mana Mercedes dealer bo'lib ishlaydi, dealerli ham ulada ekan. Samsung'ga dealer sifatida ulada ekan. Mana Islomiy bank ochganlar. Keyin zavodlari bor ekan, ishlab chiqaradigan. Juda ko'p qilgan ishlari ko'p. Keyin o'zlarini sotuv kompaniyalari ham bor ekan. Internetda ham ko'rsanglar bo'ladi. O'sha odam bilan biz suhbatlashib qoldik. Odam meni har xil o'sha ochgan bizneslarini olib borib ko'rsatdilar, gaplashdik. Juda havas qildim u odamga. Keyin aytdilarki, men dedilar, yoshlikdan biznes qilishni yaxshi ko'rardim dedilar. Otalari imom bo'lgan ekan. Aytdilarki, otam menga bitta tavsiya berganlar, o'sha tavsiyani men hali ham qilaman. Meni ishimda juda qo'l keladi o'sha tavsiya dedilar. Endi menga qiziq bo'ldi, qanaqa tavsiya desam. Aytdilarki, otam aytganlar, agar sen muvaffaqiyatli biznesmen bo'lishni xohlasang, yaxshi musulmon bo'lgin deb aytganlar dedilar. Men hayron qoldim. Men aytdim, hammamiz ham musulmonmiz-ku dedim. Namoz o'qiymiz, roza tutamiz. Biznes bilan qanaqa aloqasi bor? Bitta misol beraman dedilar. Islomda dedilar, har bir musulmon odam bergan so'zini ustida turish kerak dedilar, to'g'rimi dedilar? Ha dedim. Men dedilar, qachon biznes qilsam, kim bilan biznes qilishdan qat'iy nazar, bitta narsani kelishsak, men so'z bersam, qo'limdan kelgancha o'sha narsaga so'zimizdan chiqishga harakat qilaman dedilar. Bu narsani men bilan biznes qiladigan hamma biladi dedilar. Shu darajagacha borganki dedilar, men hozir dedilar Sierra Leone degan mamlakatda sotuv kompaniya ochyapman dedilar. Sotuv kompaniya ochish adashmasam aytdilarki, 80 million dollar pul kerak oborudniyani olib kelishga. Menda uncha pul yo'q edi dedilar. Oborudniya sotadigan kompaniya bilan gaplashsam, undan oldin o'sha ish qilgandik. Menga ishonadi, ular aytishdiki, mayli pul bermasang ham biz deyishdi, 80 million dollarlik oborudniyani chiqarib yuboramiz, ish boshlab olgandan keyin sekin bo'lib-bo'lib to'larsan deb chiqarib yuborishdilar. Endi bitta oddiy misol. Men o'sha islom buyurgan buyruqni bajardim. Bu meni to'g'ridan-to'g'ri ishimga foydasi bo'yapti dedilar. Shuning uchun islomda ham bizga ko'rsatmalarni agar qilsak, xudo xolasa ishimizni unumdorligi ham oshadi, barakasi ham bo'ladi. Baraka omillarini ham sekin-sekin gaplashishimiz mumkin. Xudo xolasa. Xo'p. Sizga tayyorlab qo'ygan savollarim bor edi. Xo'p, eslatib o'tmoqchiman. Bizni hozir ayni vaqtda 159 ta tomoshabin ko'rib turgan ekan. Mabodo sizlarga qiziqtirgan savollar bo'lsa, islom moliyasi umuman tadbirkorlikda barakani oshiradigan, barakani tushirib yuboradigan mavzuda savollar bo'ladigan bo'lsa, live chatda yozib boraveringlar. Xudo xolasa imkon darajasida sizlarning savollaringizni ham o'qib berishga harakat qilamiz. Xo'p, bo'ldi. Bevosita endi biznesdagi barakani oshiruvchi omillar haqida endi 1 2 3 4 qilib to'xtalib alohida nima qilib sanab o'taylik. Xo'p, mana biz aytib o'tdik. Avvalambor biznesda baraka bo'lish uchun nima dedik? Halol industriyada ishlash kerak dedik. Halol ish qilish kerak, ya'ni bu haromga aralashmagan bo'lish kerak dedik. Ya'ni bu islomni qo'ygan sharti. Ikkinchisi aytdikki, biznes qilayotgan odam
asosiy xudoni buyruqlardan chetda qolib ketish kerak emas. Ya'ni namozini, zakotini vaqtida berish kerak, keyin Allohning zikrini esdan chiqarish kerak emas. Xudoni doim eslab yurish kerak. Keyin albatta birinchi biznesda foyda beradigan narsa bu rostgo'ylik. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ham juda ko'p hadislar bor bu haqda. Aytganlarki, agar savdogarlar savdo qilib turib bir-birini aldamasa, ya'ni sotayotgan narsasini plusini ham minusini ham agar to'g'ri etsa, u narsada albatta baraka bo'ladi degan ekanlar. Lekin yolg'on aralashgandan keyin baraka undan uchadi degan ekanlar. Bir kun payg'ambar sollallohu alayhi vasallam o'zlari ham bozorga kirsalar, bir odam xurmo sotayotgan ekan. Xurmoni qop tepasiga chiroyli xurmolarni taxlagan, lekin qo'llarini tiqsalar ichi xurmoni sifati boshqacha, ya'ni yolg'on aralashgan. Keyin aytgan ekanlarki, yolg'on aralashtirganlar bizadan emas degan ekanlar, ya'ni musulmon odam yolg'on gapirish kerak emas degan ekanlar. Shu yerda oyatni aytib o'tay. Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qiladi. Astag'izu billah, walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alayhim barakatin minas samai wal ard walakin kazzabu fa'khadnahum bima kanu yaksibun. Xo'p, Alloh taolo aytadi, agar o'sha qishloqda yashaydigan insonlar, endi bitta xos bo'lishligi mumkin, lekin barcha umumiy insoniyatga qaratilgan so'zlar. Agar birinchidan iymon keltirsa va taqvo qilsa, ya'ni siz aytgandek halol bo'lmagan ishlarga qo'l urib qo'ymasa, biz ularga osmonu yerdan baraka eshiklarini ochib qo'yamiz. Iymon keltirishlik va taqvo qilishlik, ya'ni halol ishlarga qo'l urib, halol bo'lmagan ishlardan saqlanishlik. Baraka eshiklarini ochib qo'yamiz deydi va shu bilan birgalikda lekin o'sha ba'zi ahli quro kazzabu, yolg'on gapirib qo'yishadi. Aldab qo'yadi. Yoki bo'lmasam o'sha mijozni, hozir misol uchun mijoz deb aytadigan bo'lsak, aybini yashiradi va hokazo. Endi aldashi, yolg'on gapirishi turlari ko'p-ku. Yolg'on gapirib qo'yadi, shu bilan biz ulardan barakani ham ko'taramiz o'sha qilgan ishlari sababidan deydi-da. Ya'ni bitta yolg'on gapirish o'sha mutlaqo barakani ko'tarishligini Alloh taolo oldindan aytib, yolg'ondan saqlanishlikni bizga misol o'rgatyapti-da. To'g'ri. Bu yana bir payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hadislari borki, hali aytganimizdek, qalb xotirjamligi bu ham bir ne'mat dedik-ku. Aytgan ekanlarki, biznesda degan ekanlar, qilayotgan ishingizda rostgo'y bo'lsangiz, Alloh sizlarning qalbingizga xotirjamlikni beradi degan ekanlar. Xotirjam yashaysiz, xotirjam bo'lasiz, uyga bemalol borib, bemalol uxlaysiz. Endi oddiy misol, kimdir narsa sotyapti, aldab sotyapti, aybi bor, uni bekitib sotyapti. Sotyordi, uyga borgandan keyin qalbda xotirjamlik yo'q. O'ylaydi, hozir uyga borib ochib ko'rib qolsa nima bo'ladi? Ertaga qaytarib olib kelsa nima bo'ladi? 2 kundan keyin qaytarib olib kelsa pulini ishlatib o'rgan bo'laman. Qanaqa bo'ladi deb qalbda xotirjamlik g'ulg'ula paydo bo'ladi, xotirjamlik bo'lmaydi. Keyin o'zi aytgan ekanlarki, hali bir shunaqa paytlar keladiki, endi ilgari zamonda hamma rostgo'y bo'lgan ekan. Oldi berdi bo'lganda hamma bir-biriga ishonib bemalol biznes qilishgan ekan. Aytgan ekanlar, hali zamonlar keladiki, hali bir rostgo'y odam shunaqa bir defitsit bo'lib ketadiki, bitta odam joyida hali rostgo'y bo'lsa, hamma biladi u haqda, bu odam rostgo'y. Boshqa shaharlardan ham, boshqa joylardan ham bilishar ekan, shu odam shunaqa odam bor betta deb. Vaholanki bu ilgari hammada shunaqa bo'lgan, lekin borib-borib bu sifat ko'plarda yo'qolib ketadi degan ekanlar. Misol uchun yana bir misol, odamlar bu narsaga jiddiy qaramaydi, yolg'onni aralashib qolishini aytamiz-da. Savdo qilayotganda misol uchun bitta narsani 100 so'm desa, siz aytasizki 70 so'mga olay desangiz, aytadiki yo'q, 80 so'mga olganman deydi. Vaholanki agar 80 so'mga olmagan bo'lsa, u narsaga yolg'on aralashdi, baraka uchdi. Bu odam misol uchun aytishi mumkin edi, yo'q, bu narxga bera olmayman. Sizga misol uchun yolg'on ishlatmasdan bera olmayman desa bo'ldi. Lekin bu arzimagan ko'rilgan kichkina yolg'onlar aralashadi, keyin barakasi uchishi mumkin. Tarozidan urib qolish ham aldashga kiradimi, yolg'on gapirish kiradimi? Albatta. Taroz mavzusida 2-3 ta oyat kelgan, jiddiy oyatlar kelgan. Mutaffifin surasi bor. Vayl bo'lsin keladi-da. Vayl bo'lsin, ya'ni vayl bo'lsin deganda ikkita ma'nosi kelgan ekan, ya'ni bittasi jahannamdagi vayl.
vodiysida bittasi bu dunyoni o'zida bir baloga duchor bo'lish ma'nosida. Vaylul mutaffifin degani o'zi olganda, birovdan sotib otganda to'liq qilib sotib olar ekan-da. Misol uchun 1 kilo olish kerak bo'lsa, 1 kilo iloji bo'lsa, yana ozgina ham qo'shib oladi deb bonus qilib. Mayli u. Lekin o'zi sotishga kelganda o'zi tarozidan urib qolar ekan. Endi bu yerda juda bir qiziq masala. Taroz deganda faqatgina biz hali bozordagi tarozni nazarda tutishimiz kerak emas. Bu yerda endi keng ma'noda tushunish kerak. Misol uchun ishlab chiqaruvchi bitta narsani ishlab chiqarish uchun necha gram gram aniq bir narsa solish kerak, masalliq solish kerak. Misol uchun 100 gram qanaqadir masalliq solish kerak. Nima qiladi? 90 gram soladi, chunki oxirgi produktda u mijoz u narsani baribir farqiga bormaydi deydi. Yoki misol uchun restoranda ovqat qiladi. Bitta ovqatga misol uchun 100 gram go'sht solish kerak, kamroq savoriladi. Ya'ni bu ham hammasi tarozidan urishga bir misol bo'lishi mumkin. Keyin Isro surasining 35-oyatida Alloh aytgan ekanki, o'lchagan paytingizda tarozidan urmasdan tarozni o'zini ham to'g'ri qilib qo'yinglar degan ekan. Ana bu sizlarga oxir oqibat faqatgina yaxshilik olib keladi degan. Endi yaxshilik deganda hali aytgandek oxir oqibat bu jannatda olib kelsa, bu dunyoni o'zida ham ishimizga baraka kelar ekan. Hali biz marketingni o'rganamiz-ku. Ha? Bu ham bir xudoning marketingi-da. Kimdir agar sizdan narsani oldi, yolg'on ishlatilmadi, juda mamnun bo'ldi, boradi, o'rtog'iga aytadi. Yoki u odam o'zi yana qaytib keladi. Ya'ni bunda olib qarasangiz, oxir oqibat yaxshilik bilan tugayapti. Qur'onda Alloh shu narsani aytib qo'ygan, oxir oqibat faqatgina sizlarga yaxshilik bo'ladi agar sizlar tarozidan urmasdan hammasini to'g'ri o'lchab bersanglar deyilgan. Ba'zi nimalarga qaraydigan bo'lsak, shu o'rinda men misol uchun o'zim Yaponiyada yashaganim uchun yaponlar bu narsaga juda jiddiy qarashadi. Hali customer servisga mijozlarni mamnuniyati uchun hamma narsa qilinadi mijoz xursand bo'lishi uchun. Bir misolni keltirishdi o'shanda necha juda bir 60 70 balki 100 yildan beri ishlaydigan bir katta kompaniya bor ekan. Pechenye ishlab chiqaradigan mahsulot. Oziq-ovqat. Bir vaqt bo'ptiki, o'sha ishlatadigan masalluhi sroki ozgina o'tib qopti. Endi qarashsa, skladda juda katta miqdorda. U odamni sog'lig'iga xatari yo'q. Ozgina o'tgan sroki. Misol uchun biz uyda ham ba'zida sroki o'tgan narsalarni ishlatib yoramiz. U kompaniya ham nima qilishni bilishmabdi-da, endi juda katta zarar bo'lishi mumkin deb. Keyin bu ma'lumot ichkaridan tashqariga chiqqan, buni mijozlar eshitishgan. Oxir oqibat u kompaniya keyin yopilishga majbur bo'lgan, chunki hech kim hech narsa olmay qo'ygan u kompaniyadan. Shunchalik qattiq ta'sir qilgan. Ba'zi holatlarda bilamiz, misol uchun katta-katta kompaniyalar mashina ishlab chiqaradi, qanaqadir defekti bo'lsa, keyin aytadiki, mijozlar qaytarib olib kelinglar, biz uni deydi, tekinga sizlarga ta'mirlab beramiz yoki almashtirib beramiz deydi. Nimaga? Chunki mijozni aldamaslik uchun. Shu narsa bo'lgani uchun ham Alloh ularni ishiga qanaqadir baraka bergan, ishi gullaydi, rivojlanadi. Chunki yolg'on yo'q. Birovning haqqini yeyish yo'q. Bu ham ya'ni o'ylaymanki, biz uchun juda bir muhim masala. Birovning haqqini yemaslik. Xo'p, bitta savol tug'ildi-da. Yevropa mikrofon. Mashtirib olaylik. Yevropa davlatlari ovozal ko'tarib olsanglar. Musulmon bo'lmagan xalqlar bor-da. Musulmon bo'lmagan xalqlar qaysidir musulmonlarning shartini bajarganligi uchun ularda rivojlanish bor, ularda baraka bor, ularda o'sish bor. 1 2 bo'ladi, 2 10 bo'ladi-da masalan. Bu ya qanday bo'ladi? Alloh taolo misol uchun faqat musulmonlarga va'da qilganmi rivojlanishi barakani yoki bo'lmasam iymon bo'lmasa ham lekin o'sha shartlarni bajarsa baraka bo'laveradimi? Juda qiziq savol, yaxshi savol. Buni olib qarasangiz, o'zi Qur'onda Alloh faqatgina musulmonlarni maqtagan, to'g'rimi? Qur'onda bitta oyat borki, Ahlul Kitob haqida. Ahlul Kitob bu xristianlar bilan nasroniylar, yahudiylar. Nasroniy yahudiylar. Alloh aytganki, ba'zi nasroniy yahudiylarga degan juda katta miqdorda omonat bersang degan.
omonda berish yoki misol uchun pulni berasiz-da, mandingiz keyin olib ketamandingiz yoki qanaqadir bir tijorat qilasiz, sizni pulingiz qolgan ularda omonatingiz bor. Aytganki, ular degan o'sha katta omonatda juda katta miqdordagi pulni o'z vaqtida to'la-to'kis qaytarib beradi degan. İkinci toifasi borki degan ularni. O'zi arzimagan chaqa bir, arzimagan pul omonatingiz qolib ketsa, borsiz degan bermaydi degan. U sizni ber, ber deb turishingiz kerak degan. Ana o'shandan keyin qaytasi qaytaradi degan. Ulamolar aytgan ekanki, bu shunaqangi chiroyli oyatki bu. O'zi Qur'onda faqatgina Alloh musulmonlarni maqtagan bo'lsa, bu oyatdan shunaqangi xulosa chiqarishgan ekanki, musulmon bo'lmasa ham agar to'g'ri haq birovni haqqiga xiyonat qilmay rostgo'y bo'lsa, to'g'ri ishlasa, Alloh uchun o'sha sifati qadrli ekan. Ya'ni o'shaning uchun ham hali aytganimizdek g'arb davlatlarida bir-birini aldamaydi, bir-birini misol uchun haqqini xiyonat qilmaydi, yemaydi. O'shaning uchun ham ishida baraka bor deb ba'zi ulamolar shunaqa xulosa chiqarishgan ekan. Hozir qisqa reklamaga to'xtaylik. Yigitlar nima qilishdi? Ishora qilishdi. Hozir bizni efir orqali kuzatib turgan 168 ta tomoshabin bor ekan. Rahmat sizlarga. Biz sizlarni qadrlaymiz. Sizlar biz uchun juda ham qadrlisizlar. Qisqa reklama, xudo xolasa 1 daqiqadan keyin yana efirga qaytamiz. Umid qilamizki, sizlar bizni mana shu 1 daqiqaning ichida tark qilmaysizlar. Rahmat. Qiziqtirishimiz kerak. Unda xohish uyg'otishimiz kerak. 4-chi bo'lib oxirida sotishimiz kerak. Sizdagi video bugungi kunda juda kerakli instrumentlardan biridir. 10% atigi 10% informatsiya sizlarga kallalarda qoladi, sizlar tekst o'qiyinglar. Tasavvur qilasizmi 10%? A videoda bo'lsa bu narsa 90-95% ga yaqin. Nima ish qilasiz? Kreativni hali hech kim hali beri zaminit qila olmaydi. Mening o'sha iskustvenniy intellekt bo'lsin, boshqa bo'lsa bugungi kunda video ahamiyati juda baland. Sizning biznesingizdan kelib chiqqan holda sizga qaysi turdagi video rolik eng samarali bo'lishini aytib o'taman. Kamdan kam odamga ko'rsatmasdan tushuntirib berish bu qiyin eslatib o'tmoqchimiz. 130 mingdan ortiq YouTube obunachilar bor Infactorni YouTube kanalida va biz uchun har bir obunachi juda ham qadrli hisoblanadi va sizlarni hozir savollaringizni o'qib turibmiz. Xudo xolasa alohida to'xtalib o'tamiz har birlariga. Mabodo oramizda hali Infactorni YouTube kanaliga obuna bo'lmaganlar bo'lsa, iltimos qilamiz. Biz uchun bu juda ham qadrli aytganimizdek va bizga motivatsiya beradi va biz to'g'ri yo'lda ekanligimizni ko'rsatib beradi. Obuna tugmasini bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ysanglar, xudo xolasa yangi videolar chiqqanda birinchilar qatoridan xabardor bo'lib turasizlar. Xo'p, biz yana savol berishga qaytamiz. Biz hozir tadbirkorlik qilishda islom dini ko'rsatmalariga amal qilsa, musulmon bo'lmasa ham baraka topishligini eshitdik, aytdingiz-a? Xo'p, endi xayru sadoqatlar bo'lsa-chi? Masalan, shunaqangi fondlar bor. Misol uchun Bill Gatesning fondi bor. Yoki bo'lmasam boshqa g'arb milliarderlarni fondlari bor. Va ular aytishadi, men o'qiganman, kuzatganman, hammasini 10% благотворительностьga ajratishligi, ya'ni xayriyaga yo'naltirishligi haqida hammasi aytadi. Topgan pulimni 10%ini xayriyaga yo'naltiraman deyshadi. Xo'p, Alloh taolo aytadi, misol uchun infoq ehson qilganlarni
birdan misol uchun 10 gacha yoki bo'lmasam 700 barobargacha qaytaraman, beraman va ba'zilarga o'sha 700 dan ham ortig'ini beraman deydi-da. Xo'p, bular musulmon emas-ku. Ular Xudoga ishonmagan-ku, ular misol uchun qiyomatga ishonmagan-ku. Lekin ular xayriya qilsa ham ularga ham baraka bo'laveradimi topganiga? Bitta bir qiziq masala bor. Robert Kiyosakini hammangiz bilasizlar. Robert Kiyosakini eshitsangiz, ba'zi nimalarda aytganki, shunaqa aytganingizda men degan topayotgan pulimdan bir qismini doim sadaqa qilib turaman. Endi ular sadaqa demaydi, ular charity deydi, hali благотворительностьga, kam ta'minlanganlarga men berib turaman deydi. Lekin deydi, men bilmayman deydi, buni formulasi nimada? Endi ular bizdagi Xudoga nima qilmaydi? Men bilmayman deydi, qatdan keladi deydi, lekin qachon deydi, pul ajratsam deydi, pul keladi deydi. Qachon deydi, sadaqa qilsam menga ko'proq qaytib keladi deydi. O'shaning uchun deydi, men hech qachon qo'rqmayman sadaqa qilishdan deydi. Yana bir masala, endi islom o'zida hali oltin qonun bor, shunaqa golden rule deydi. Qur'onda ham juda ko'p oyatlarda Alloh aytgan, hadislarda kelgan, sadaqa hech qachon boylikni kamaytirmaydi. Ko'rinishdan, tashqi ko'rinishdan misol uchun cho'nchingizda pul kamroq bo'lib qolganga o'xshaydi, lekin hali aytganimizdek unga Alloh yo barakasini beradi, yana qaytib o'rnini to'ldirib qo'yadi. Keyin bitta narsani bilish kerakki, ba'zi odamlar mana o'sha chet ellarni aytdik-ku, ular aytishadiki, bolani deydi qanaq qilib sadaqa berishga o'rgatish mumkin deydi. Bolaga deydi, kichkina bolaga 1 dollar bersang nima qilish kerak 1 dollar bilan deydi. Ular aytishadiki, ba'zilar aytadi, boradi shokolad oladi deydi. Ular aytadiki, yo'q deydi, sen shunaqa o'rgatganki, bola 10 sentini borib kambag'allarga bersin. 1 dollardan 10 sentini bergan odam albatta ertaga puli ko'payganda 1 million dollar bo'lganda albatta 100 millionni berishga qodir bo'ladi. Agar topgan pulini hammasini o'zi uchun ishlatib yuborsa, ertaga 100 milliondan ham hech narsa ajratmaydi. Puli ko'p bo'lsa ham hech narsa ajratmaydi deyshadi. Ya'ni bolani yoshidan shunaqa katta qilish kerak deydi. Endi islomda misol uchun aytganimizdek sadaqa hech qachon boylikni kamaytirmaydi. Musulmon odam bitta narsani bilish kerak ekanki, bu pul bizaga faqatgina sinov uchun berilgan. Vosita. Sinov. Kimmadir Xudo boy qilib qo'yadi, kimdir sal kambag'alroq, kim qanaqa pulni kim qanaqa misol uchun ishlatadi. Puldan bilamiz, hali ikkita savolga asosan javob berish kerak, pul qanaqa topildi, qanaqa ishlatildi, ya'ni halol topilib, halolga ishlatilish kerak. Shu yerda bir hadis bor, ko'plar eshitgan hadis. Bir odam ko'chadan ketayotsa-la osmondan ovoz eshitilgan. Hali bulutlarga buyruq berilgan, borib bitta odamni bog'iga yomg'ir yog'diringlar deb. Hayron qolganlar. Qidirib o'sha odamni topsalar, bog'iga rostdan ham yomg'ir yog'ayotganmish, qolgan atrofda yomg'ir yo'q. Keyin egasini topibdilar-da, aytibdilar, "Men debdilar, hayronman, hech qatta yomg'ir yog'maydi, faqat sizning bog'ingizda yomg'ir yog'ayapti" desa, aytgan ekanlarki, "Men degan ekanlar, doim hosilimni yig'ganimda 3dan 1ini sadaqa qilaman, 3dan 1ini qaytib ekishga ishlataman, ya'ni 3dan 1ini oilam bilan yeyishga olaman" degan ekanlar. Keyin aytgan ekanlar, "Ha, demak buni siri shu yerda ekan, ya'ni sadaqa qilib turganda Alloh hech qachon uni nimasini uzmas ekan, ya'ni yong'irini, hosilini." Shu yerda bir misol keltirmoqchiman. Ko'plar Saudiyaga agar borgan bo'lsangiz, Albayk degan kompaniya bor. Albayk bu hali KFC ga o'xshagan fast food, lekin arablarning orasida juda mashhur. Juda mashhur. Endi Xudo shunaqangi baraka berganki, u kompaniyaga menimcha ular hech to'xtamasdan 24 soat ishlashadi. Kecha soat 2 da borsangiz ham odam to'la bo'ladi. U set bo'lgani uchun Saudiyani o'zida, Jiddan o'zida bir nechta joyda, Makkani o'zida bor. Qaysi filialiga borsangiz odam to'la. Rosa barakali. U Albayk ochgan odam bir 40 yil, 35 yil, 40 yil oldin ochgan odam. Shunaqangi sulh tuzgan ekanlarki, bir nodavlat, notijorat tashkilot bor ekan. Hali kambag'allarga yordam beradigan. Ular borib aytgan ekanlar, "Albayk har bitta sotilgan porsiyasidan 1 riyoldan sizlarga beraman" degan ekanlar. Sotilgan har bitta porsiyasidan 1 riyoldan berib turar ekanlar. Endi u necha yuz ming bo'lib ketishi kerak bir kunning o'zida, juda katta nimada sotiladi. Keyin bir necha yil oldin u odam olamdan o'tganlar. Keyin haligi tashkilot o'zi asosan Albayk puliga ishlar ekan. Albayk pulida turar ekan. Endi qolganlarni bergani u unaqa arzimagan pul hisoblanar ekan. Tashkilotda juda qo'rqishdi, endi nima bo'ladi? Biz asosan pulimizni Albaykdan olib turardik, bu odam vafot etdilar. Endi nima bo'lar ekan deb. Odam ikkita uchta o'g'illari bor ekan.
haligi tashkilotga kelishdi de, aytishdiki, bizga deyshibdi endi har bitta porsiyadan 2 rialdan ajratamiz deyshibdi. Ya'ni otamiz 1 rialdan ajratgan bo'lsa, biz 2 rialdan ajratamiz deyshibdi. Endi haqiqatda ko'zingiz bilan u barakani ko'rishingiz mumkin. Hech qaysi, misol uchun Amerikani hamma seslari o'sha yerda bor, McDonald's ham bor, KFC ham bor. Hech qaysi albaytdagi pul qila olmaydi. Bularni barakasini Alloh shunaqa qilib bergan, balki shu sababdir. Ya'ni qilayotgan sadaqasi. Qur'onda bir voqea kelgan, to'g'rimi? Xuddi shu voqeaga o'xshagan bir odam yeri bo'ladi. Hosilini doim hosil yig'ganda kambag'allarga berib turgan bo'ladi u odam. Odam vafot etgandan keyin o'g'illari chiqishadi, aytishadiki, bizga deyshadi, otam deyshadi, endi nima qilardilar? Sadaqa qilib turardilar, bizani o'zimizga ham kerak endi bu. Deyshadi, bir makr qilishmoqchi bo'lishadi, hali hosilni bir kun oldin borib yig'moqchi bo'lishadi. Sal oldinroq borib yig'ib, hali kambag'allarni chetlatishtirmoqchi bo'lishadi. Lekin borib qarashsa, bu bog'ligi vayronaga aylangan bo'ladi. Ya'ni Alloh vayron qilib yuboradi, nimaga? Chunki o'sha berilayotgan sadaqa bu bog'ga kelib turgan barakani bir sababi bo'ladi. O'shanga umuman islomda sadaqaga, odamlarga misol uchun yordam berib turishga juda katta ahamiyat berilgan. Bu biznesni rivojlanishiga juda katta nima qiladi? Hissa qo'shadi. Xo'p, bevosita sizning sohangizga tegishli savol kelib qoldi Otabek aka Mamatxulovdan. Xo'p, buxgalteriya sohasida ishlarkanlar, mijozlar bilan shariat talablariga muvofiq shartnoma tuzmoqchi ekan. Bu bo'yicha kimga murojaat qilsak bo'ladi, kimdan konsultatsiya olsak bo'ladi debdilar. Ya'ni buxgalteriyada shariat ko'rsatmalariga muvofiq shartnomalarni tuzish mijozlar bilan. Bizga aytganimdek, ISBF kompaniyamiz bor, Islamic Business and Finance. O'sha kompaniyaning asosan sohasi shu consulting training. Именно buxgalteriya sohasida bo'lgan yaxshi mutaxassisimiz bor. Menimcha hammangiz tanisizlar, Xondamir aka borlar. Islomiy moliya, Islom moliyasi kanalini asoschilaridan biri. Ularning o'zlari shu buxgalteriya sohasida juda yaxshilar. Agar kerak bo'lsa, ularni ham jalb qilib, bularga savollariga javob top berishimiz mumkin. Keyin murojaat qilsalar, mana qanday topsa bo'ladi? Telefonimni berishimiz mumkin. Yigitlar, hozir telefon raqami nimaga chiqara olamizmi? Ekranga telefon raqamingizni. Xos xudo xolasa bo'lmasam yigitlarga iltimos qildik, opisaniyada telefon raqamlarini qoldiriladi va qanaqangidir savollar bo'lsa, alohida yana shaxsiy savollar alohida murojaat qilish mumkin bo'ladi. Xo'p, biz yana baraka masalasiga qaytaylik. Yana boshqa punktlar bormi? Biznesda barakani ko'paytiradigan punktlar? Ha, yana bir masala muhim deb o'ylayman men. Har doim biznes yuritayotgan odam uchun har kuni qanaqadir bir qarorlar qabul qilish kerak bo'ladi. Biznesga aloqali, o'zini shaxsiy hayotiga aloqali. Ya'ni islomda ham yana bir juda bir amaliy bir nima berilganki, tavsiya har bir qilinayotgan qarorda istixora qilinsa, Alloh aytgan, o'sha odam qilgan istixorasidan, o'sha odam qilgan qaroridan hech qachon afsuslanmaydi degan. Istixoraga qo'shib albatta maslahatlashish buyurilgan. Maslahatlashish. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zlariga ham Alloh buyurgan, sahobalar bilan maslahatlashib keyin ish qiling degan. Bunda olib qarasangiz, Xudo butun olamlarni yaratib qo'ygan zot hech kimning maslahatiga muhtoj emas. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga ish to'g'ridan to'g'ri etib qo'yishi mumkin. Lekin aytganki, maslahatlashib keyin ish qiling degan. Nimaga? Chunki keyingi ummatga bu dars bo'lsin. Qilinayotgan ishda nima bo'lsin? Shu tavsiyaga amal qilgani uchun ham Xudo ishiga baraka berar ekan. Qilayotgan qarorida istixora qilishi, keyin odamlar bilan maslahatlashib bir ish qilsa, o'sha ishida Alloh baraka berar ekan. Ya'ni bu ham bir barakani omillaridan biri. Xo'p, yana omillar bormi? Omillardan yana biri shukr qilish. Ha. Shukr qilish biz bilamiz, Qur'onda Alloh ko'p aytgan shukr qilish. Agar shukr qilsanglar degan, men ziyoda qilib beraman degan. La in shakartum la azidannakum. Azidannakum deganda shu yerda ham ikkita ta'kid bor deyshadi-da.
La azidan da kum oldidagi lom ta'kid qilyapti, yana oxir tashhidlik nun ta'kid qilyapti, ya'ni shubhasiz aniq ko'paytirib beraman degan ma'no kelib chiqadi-da. Ko'paytirib beraman deb aytilgan, lekin savol tug'iladi. Nimani ko'paytirib beradi Xudo? Misol uchun biz shukr qilsak, Alloh aytayotganki, men ko'paytirib beraman deyapti. Ulamolar juda bir chiroyli tafsiri bor ekan, aytishgan ekanki, Xudo bu sabab bilan etmagan nimaligini degan. Chunki kimgadir pulini ko'paytirish hojati bor, to'g'rimi? Kimgadir misol uchun bir kasalligi bor, kasalligiga shifo topishi, sihat salomatlik topishida misol uchun ko'paytirib bergani yaxshi. Kimgadir bolalarini, bola chaqasini ko'paytirgani yaxshi, kimgadir biznesini rivojlantirgani yaxshi, kimgadir pulini ko'paytirgani yaxshi. Ya'ni hammaning ehtiyoji har xil. Alloh hammasini aytib o'tmasdan shuni ochib qoldirgan. Men ko'paytirib beraman degan. O'shaning uchun shukr qilganda shukr qilsa, ya'ni Alloh odamni ehtiyojini nima bo'lsa, o'shani ko'paytirib berish va'da qilingan ekan. Shu yerda bitta savol tug'iladi-da. Shukr qilish qanaqa bo'ladi? Shunchaki Xudoga shukr, alhamdulillah deyish bilan o'sha shukrni ado qilgan bo'ladimi yoki bo'lmasa u amalda ham nimadir qilish kerakmi? Endi amalda ham shukr qilish degani albatta bu qalbdan Allohga shukr qilish. Musa alayhisalom bir kuni aytgan ekanlar-ku, bir rivoyatda keladi. Xudoyim, shuncha bergan ne'matlaringga men qanaqa qilib shukr qilaman desa, sen shukr qilding degan ma'noda vahiy tushgan ekan. Ya'ni bu shukr qalbdan, yana bittasi amalda. Amalda qanaqa bo'lish kerak? Xudoni bergan ne'matlarini Xudoning roziligi uchun ishlatish. Misol uchun Xudo kimgadir boylik bergan, lekin u boylikni harom yo'lda ishlatyapti. Bu Xudoni bergan ne'matlariga shukr qilish emas. Keyin chista psixologiya tarafdan olib qaraydigan bo'lsak, ko'pincha odamlar siqilib yashaydi, ba'zi odamlar. Nimaga? Chunki har doim odam o'zidan yuqorilarga qaraydi. O'zining misol uchun million dollarlik biznesi bor, lekin uni o'rtog'ini 10 million dollarlik biznesi bor, o'rtog'iga qaraydi, mamnuniyat yo'qoladi. O'shaning uchun dinda bir tavsiya berilgan ekanki, dunyoviy masalalarda o'zingizdan past bo'lgan odamlarga qaraylar deyilgan ekan. Dunyoviy masalalarda. Diniy masalalarda o'zingizdan yuqori bo'lgan odamlarga qaraylar, o'shanda hali qalb xotirjamlikni topadi degan tavsiya bor ekan. Hop, endi biz mol dunyoni, davlatni, pulni, shukrni qanday ado qilamiz? Mol dunyoni Xudoni rozi bo'ladigan yo'llarda ishlatish, albatta u mol dunyoni zakotini berish, sadaqa qilish. Endi aytganimizda, ya'ni asosan o'sha Allohni rozi qiladigan yo'llarga ishlatish bu mol dunyoni shukrini qilgan bo'ladi deb o'ylayman. Ajoyib. Hop, yana bormi? Yana bir masala. Baraka omillari yana bormi? Yana bir masala bu so'zini ustida turish. Ya'ni bitta narsa va'da qildikmi, o'shani ustida turish. Hali aytganimizdek, men bir misol keltirdim-ku, Gambiyadagi biznesmenni prinsipi aytgan narsasini ustida, misolda har doim, ya'ni bergan so'zining ustidan chiqishi. O'zi bu narsada ko'p hadislar ham bor. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, munofiqning 3 ta alomati bor. Ya'ni so'z bersa so'zini ustidan chiqmaydi, gapirsa yolg'on gapiradi, omonatga xiyonat qiladi deganlar. Ya'ni so'zini ustida turish, men o'ylaymanki, so'zini ustida turish bu nimaga ham odam reputatsiyasiga ham ta'sir qiladi-da. Yana bitta rivoyat kelgan. Bir kun Oysha onamiz uyda o'tirsalar, bir sahobiy kelib qoptilar. Kambag'al juda sahobiy. Aytibdilarki, men dil juda bir nochor ahvoldaman, ozgina yordam bera olsangiz juda minnatdor bo'lardim debdilar. Oysha onamizni uylarida o'zlarida hech narsa yo'q ekan. Juda bir xijolat his qilibdilar-da, o'zlarida aytibdilarki, yo falonchi debdilar. Siz shunaqangi bir yaxshi insonsizki debdilar. Agar mani 10 ming dinorim bo'lsa, hammasini berib yubordim sizga. Juda ham yaxshi insonsiz, lekin hech narsam yo'q debdilar. Hech narsa bera olmayman sizga debdilar. Keyin hali sahobiy aytibdilar, mayli rahmat debdilar, ketibdilar. Ozgina vaqtdan keyin bir boy sahobiy kelibdilar-da, Oysha onamizga aytibdilar-ki, men bir pul ajratdim sizga. Men bu 10 ming dinorni olib qo'ying debdilar-da, pulni tashab ketibdilar. Oysha onamiz aytibdilar-ki, yo Alloh debdilar, bir pasda meni sinab olsana debdilar. De aytibdilar-ki, hali falonchi sahobiyni chaqiringlar debdilar. Chaqirishgan ekan, men senga debdilar, sizga aytuvdim, 10 mingim bo'lsa beraman deb, mana Alloh yetkazdi, mana sizga deb hammasini berib yuborgan ekanlar-da.
Ya'ni bittan ba'zi ulamolar aytgan ekanki, ba'zi narsada so'z bersak, ya'ni bizda lafz deydi-ku. Berganda Alloh ba'zida bo'lib qoladi, bitta narsani kelishamiz, oldi sotdini kelish bo'lgandan keyin o'sha narsada bir sinov keladi-da. Bir boshqa odam keladi, kattaroq, yaxshiroq taklif bilan. Keyin odam o'ylanib qoladi, shuni qanaqa qilib to'xtatsam bo'lar ekan, nima qilsam bo'lar ekan. Ya'ni hammasi bu sinov, ya'ni bu İslomda barakani omillardan biri so'zini ustida turish. Hammamiz bilamiz bir hadisda rivoyatda kelgan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam tas bilan kelishganlar falon joyda uchrashamiz deb odam kelmagan 3 kun kutgan ekanlar deb degan rivoyatlar ham bor. Qur'onda ko'p kelgan haliga o'zingizlarni so'zingizlarni ustida turinglar degan nimalar rivoyatlar, keyin oyatlar. Bir odamni misol keltirishadi. Endi biznes sohasiga tegishli bir odam bu ma'ruza qilayotganda shu narsani aytib o'tganlar. Ikkita odam sherikchilikda biznes qilamiz deb kelishgan. U ham kelishgan qanaqa? Umraga borishgan, Ka'bani oldida kelishgan. Bir odam aytgan, "Sen pul tikasan, men aylantiraman. Keyin shunaqa katta foyda ko'ramiz, hammamizga yaxshi bo'ladi" deb haliga odamni ishontirgan. Ka'bani tegida Allohni guvoh qilib haliga odam keyin aytib bergan ekan, pulni berganimdan keyin odamni boshqa ko'rmadim. Ya'ni Ka'bani oldi turib bo'lsa ham aldab ketgan degan nimada. Ya'ni hozirgi aytganimizdek, reputatsiya bu juda katta narsa-da. Odam qisqa bir muddatda qanaqadir boylikka, qanaqadir pulga erishishi mumkin, lekin u kelajakda uning reputatsiyasiga juda yomon ta'sir qiladi, unga hech kim boshqa ishonmaydigan bo'lib qoladi. Ya'ni chet elda ham biznesda reputatsiya juda katta ahamiyatga ega. Hozir studiyamizda kelgan mehmonlardan savollar bor ekan. Assalomu alaykum, o'zingizni tanishtirsangiz. Assalomu alaykum, mening otim Mirpolat. O'zim ancha yildan beri Londonda yashayman. Yaxshi bo'ldi, tema bo'yicha savol borish dedi. Immunistlarni ISBF aniq consulting firmalari aytaylik, biror bir loyihalar O'zbekistondagi loyihalarni, masalan, Islamic Banking'ga submit qilib bera oladimi yoki qasr ofisda, glavni ofisda Jiddadagimi yoki Abu Dabidagimi? Chunki konsalting olsangiz mumkin, lekin realni pulni O'zbekistonga olib kirish mumkinmi? Agarda bizada sherikchilik mushorakada kelishib, masalan, o'zimizdan qanchadan investitsiyamiz ko'rsatsak, qila oladimi? Keyin ularga, masalan, pul tikadigan bo'lsa, sizlar o'z ichida analitik bo'lib ishlagan bo'lsangiz, bilishingiz kerak, nima garant bo'ladi ular uchun asosiysi. Chunki aytyapsiz, aldab ketish juda ham oson. Keyin men uchun o'zim uchun qiziq bo'lgan narsasi, ko'p shubhali narsa bo'ladi, ya'ni shubhadan qochish kerak. Masalan, biznesi juda ham ko'p, masalan, Londonda o'zim ko'rganman, aytaylik, Quiet fondi, masalan, Harz такой всемирный известный bitta magazin bor, shu yerdan sotib olgan. Hatto bilamiz, shu yerdan alkogol sotiladi, nima sotiladi. Masalan, Savoy set of otellarni sotib olishgan, ularni bilamiz, nima otellar ham barham shubhali bor, xalqaro restoran sistemasi bor. I o'shalarga barham hukm olish kerak yo qattan olish kerak. Ular qattan murojaat qiladi, Al-Azharga murojaat qiladimi? Yoki qanaqa ishlashadi? Keyin mana shu asosiy birinchisi shu O'zbekistonga qanaqa applicationlarni submit qila olamiz O'zbekistondan turib investitsiya jalb qilish uchun. Ikkinchisi keyin ishlash tartibida qanaqa garant sifatida nima ko'rasizlar? Uchinchisi keyin hukmlarni qattan olasizlar. Olgansizlar. Hozir mana aytib o'tdingiz, garant degan masaladan agar olib chiqadigan bo'lsa, o'zi Islomda pul tikilganda garant degan narsa yo'q. Agar mudorib pul tikadigan bo'lsa, mudoraba kontrakt qilib sochi, agar men sizga pul tikadigan bo'lsam, bilaman sizni biznesni yaxshi boshqara olasiz. Menda pul bor, sizga pul tikaman. Men sizdan hech qanaqa garantiya so'ramayman. U shariatda o'zi shunaqa. Sherikchilikda ham, mudoraba kontraktda ham hech qanaqa garantiya bo'lishi mumkin emas. Sizni men ishonishim kerak bo'ladi, sizni biznes planingizni ko'rishim kerak bo'ladi. Agar o'shanga ishonsam, keyin men pul tikaman. Summit masalasida uni qilishimiz mumkin. Biz bir yil oldin Malayziyadagi professorlarni chaqirib, bu yerda trening o'tkazdik islom moliyasi bo'yicha. O'shandan keyin bizga juda ko'p haligacha murojaatlar bo'ladi. Odamlarning har xil loyihalari bor. Bizga pul kerak deyishadi. Agar pul bo'lsa, biz hali mushoraka, mudoraba yoki murabaha qilishimiz ham mumkin, ijara qilishimiz ham mumkin deyishadi. Biz o'sha shariy yo'lda, halol yo'lda shu loyihalarni qilsak, investitsiya pul kerak deyishadi, lekin hozir pul yo'q, u narsaga sharoit yo'q. Bizani bitta planimiz bor, o'sha pul jalb qilib bitta investitsion fond ochish. Investitsion fond ocholsak, o'shanaqa kichik bizneslarga 50 ming, 100 ming dollarlik loyihalarga misol uchun pul tikishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni realni hozir hech qanaqa biznesga mana shunaqa pul jalb qilinmagan haligacha. Hali pul jalb qilinmagan, lekin o'shaning ustida ishlayapmiz. Agar ba'zilar aytishdi, bizda misol uchun pul topish imkoni bor.
deyişdi, hali perigaborlik nəməsidir, etapıdır. Keyin har xil shubhali vaziyatlarda qattiq murojaat qilasiz. Bu islom banklarida ham, islomskiy ali investitsionniy fondlarda ham o'zini shariatskiy soveti bo'ladi. Shariatskiy sovetda etta hali nimalar o'tiradi ulamolar. Ulamolar deb endi hali finansiya ham, buxgalteriya ham tushunadigan ham shariatda fiqhul muomila deydi. Fiqhul muomilani tushunadigan odamlar bo'lish kerak. O'sha har bitta transaksiyani ko'radi, sizga aytadiki, bu transaksiya deydi, shariatga loyiq, ya'ni to'g'ri keladi, halol yoki ma'm taraflarini o'zgartiringlar deb sizga hukm chiqarib beradi. O'sha asosda siz ishlaysiz. Ya'ni shariatskiy sovetni ko'rsatmasi bo'yicha. Shariatskiy sovetga biz o'sha islom nimada Malayziyada doktor Ziyad degan odam bor. O'sha odamni jalb qilish, o'sha odam bilan nima qilamiz, ishlaymiz. Agar proyekt bo'lsa, u odam ko'rib beradi, aytadilar, bu to'g'ri keladi-yu, to'g'ri kelmaydi-yu, nimasidir o'zgartirish kerak bo'lsa, o'shanga qarab davom ettirish mumkin. Rahmat. Men sizga o'zimni kartochkamni keyin beraman. Maqsad aloqaga chiqishimiz mumkin. Proyektlar bo'lsa, bizani o'zimiz bilan ishlaydigan do'stlarimiz bor. O'sha ISBF da full time engagement qilishgan. Ular bilan aloqaga chiqib, o'sha proyektlarni ko'rish mumkin. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ismim Sarvar. Yunusobodda ishlab chiqarishimiz bor. Qurilish mahsulotlari ishlab chiqaramiz. Menda savolim operator qizlarimizga shunaqa murojaatlar bo'ladi. Shuncha abyom sotib bersam qanaqa foiz bo'ladi yoki shuncha abyom topib bersam qancha pul berasizlar degan savollar bilan chiqadi odamlar bizaga. Ikkilamchi odamlar yo dallol bo'ldi. Bularga o'sha biza pul bersak pora o'rnida ketam yoki omonat o'rnida ish bo'ladimi bu? Birinchi o'rinda. Yoki bu to'g'rimi yoki noto'g'rimi shunaqa ishlash? Yani tushunishim bo'yicha siz misol uchun ishlab chiqaruvchi. Ishlab chiqaruvchi. Men sizga oldingiz kelaman-da, aytaman. Misol uchun siz tovaringizni men sotib beraman. Sotib bersam necha pul berasiz komissionning? Bor. Keyin bitta abyom bor. Shu abyomni olib bersam senga qancha pul berasan degan savol bor. Turgan abyomni? Ha, u abyomni olish uchun pora beriladimi? Pora yoki omonatmi? Qanaqa tushun? Qanaqa tushuntirasiz? Ha, endi halidagi haqiqatni u ochiqdan oydin, ochiq oydin. Men o'zimning fikrim borib, misol uchun davlatda bir korxonasi o'shanga olib berish kerak kontraktni, uni olish uchun agar oldi berdisi bo'lsa, u menimcha shubhali kontraktga kiradi. U menimcha undan ehtiyot bo'lgan yaxshiroq deb o'ylayman. Pora hisoblamaysiz, значит, oddiy odam kelsa. Ha, men misol uchun kelib sizga aytsamki, siz molingizni olaman-da, sotib beraman, menga menimcha pul komissionni berasiz, menimcha unda hech qanaqa muammo yo'q. U olib kimga sotadi, qana qiladi, siz uni bilmaysiz. To'g'ri. U misol uchun mening ishim, olaman, sotaman. Siz menga komissionni chiqarib berasiz. Endi ana sales, prodajada ham ishlaydigan odamlarda ko'proq mana shu komissionni bonus bo'yicha ishlanadi. Menimcha sotsam, uncha bonus beriladi deb protsent qo'yiladi. U protsent riba emas, u sotgan nimasiga qarab turib komissionni ajratiladi. Mana shunaqa murojaatlar ko'p bo'ladi. Sizga barakaga ta'sir yo'q. Inshaalloh shunaqa. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Mening ismim Akmal. Bir korxonani rahbari bo'laman. Xo'p, menda bir ikkita savol bor. Birinchi savolim, ishchilar oyligi belgilanganda odatda bir yil boshida belgilanadi. Shuni bir yilda do'g'ri qilsa bo'ladimi? Ya'ni yil oxirigacha senga shu oylik beramiz. Boshqa o'zgarmaydi. Lekin uning orasida inflyatsiya bor. 20% yoki 25%gacha qadrlasizlanib ketyapti. Buni ko'p rahbarlar biladi, ko'p tushunadi, lekin bilmaganligi olishi mumkin. Yoki davlatimiz 2 marta oylikni qaytadan o'zgartiradi, fevral oyida va sentyabr oylarida. Ikkalasini, ya'ni shu o'xshash narsalar. Endi mana savolim shu. Ya'ni korxona rahbari to'g'ri ish qilyaptimi-yo'qmi? Bir yilda bir marta o'zgartiraman, qolgani sani muammoing. Inflyatsiya bo'ladimi yo'qmi? Bu menga aloqasi yo'q degan savol bo'ldi-da. Xo'p, ikkinchi savolimiz, ya'ni hozirgi NDS yoki nalogli mana bu foyda solig'idan kelib chiqilayotganda bir fikr bo'lib qoladi, ozgina xarajat ko'paytiraylik. Ya'ni bir so'mlik narsa ketyapti-da, bir so'm 10 ting qilib qo'yaylik. Buni biladimi, bilmaydimi davlat degan fikr ham bo'lib qoladi. Shunda barakaga qanaqa ta'sir qiladi shu narsalar? Ikkalasi ham, ya'ni oylikni bilmaganligi olishi mumkin.
ishchi bilmaydi uni. Ikkinchi savolimiz shu xarajatni ozgina oshirish tomoni. Savol shu. Ha, birinchi savolingizga misol uchun javob beradigan bo'lsak, albatta ikkita taraf bu narsani kelishib qilsa, unda bir tarafdan olib qaraganda to'g'ri, u ishchi ham misol uchun o'sha narsaga rozi bo'lyapti. Lekin siz bilvoz u ishchidan xabari yo'q. Tushunmaydi. Ha, u narsani tushunmaydi, lekin siz uni haqqini bilmaganligi uchun o'sha johilligidan foydalanib siz undan foyda qilyapsiz-da? Shunaqa. Bunda olib qarasa ikkita taraf kelishilyapti. Lekin bilmaganligi uchun siz undan hali foydalanmayapsiz. Ko'proq foyda ko'ryapsiz bilmaganligi uchun. Siz unga ayting, agar sen bilgan ertaga misol uchun 6 oydan keyin inflyatsiya bo'ladi-da, hamma yerda oylik oshadi, lekin seniki oshmaydi, shunga rozimisan? Ya'ni hamma informatsiyani olib turib aytsak-ki, ha, men bu narsaga roziman, chunki misol uchun sizdan siz berayotgan oyligingiz menga inflyatsiya bo'lsa ham yetadi. Desa unda u to'g'ri. Ya'ni prosta aytmoqchi bo'lgan narsam, o'sha bilib turib o'zingiz qo'yingiz mana hozir g'ash bo'yapti. O'shani o'zi bir o'shanga dalolat bo'ladiki, balki bu narsa to'g'ri emas degan narsa. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bir hadislar bor ekan. Hali mana shu temada o'zi gapirmoqchi edik. Bir xillarda bizda ham bo'ladi, yaqinda men eshitdim shunaqa. Bir odam, bir ayol kishi sura material olishga bozorga kelgan. Bozorda ani dallolmi bilmayman, oti nima, ularni bozorda kutib olar ekan, eshin tegdi, sizga nima kerak? Menga bu narsa kerak desa yuring derkan deb bozorga olib kirib, uch barobar qimmat qilib olib sot. U odam misolchi bozorga kirmagan, bilmaydi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam o'sha bozor eshigini tegdi o'tirib yoki shahar eshigini tegdi o'tirib savdo qilmanglar degan ekanlar-da, odamlar kirsin, oxirgacha bilsin. Narx-navola qanaqa? Hamma misol uchun ma'lumotga ega bo'lgandan keyin sotishingiz mumkin. Hozir siz uni ma'lumotga ega bo'lmaganligidan foydalanib olib, sizdan foyda qilayotgandek bo'lib qolasiz-da. Ikkinchi savolingizga shu yerda men bitta qo'shib chiqib keting. Oylik masalasida o'zi bitta narsani e'tiborga olish kerak. Agar siz oylik beruvchi bo'ladigan bo'lsangiz, masalan, xodimingizning qilgan ishi ham masalan baholanadi-da. Agar misol uchun farrosh bo'lsa, farroshga ma'lum bir darajada oylik belgilanadi. Misol uchun farroshdamiz va yo'q, meni bu qoniqtirmaydi desa, farrosh misol uchun siz bemalol uni almashtirishingiz mumkin-da. O'sha oylikka rozi bo'ladigan boshqa inson topiladi. Agar misol uchun shunaqa holatlar bo'ladi, juda ham bir katta mutaxassis, o'zining ishining ustasi, siz unga misol uchun ma'lum bir oylikni belgilab berdingiz, yo'q, bu meni qoniqtirmaydi deb ketadigan bo'lsa, u sizning qo'lingizdan chiqib ketishligi misol uchun sizga qanaqa zarar? O'shanga siz uni nimasiga so'roviga borishingiz kerak bo'ladi. Yo'q, men misol uchun 10 ming emas, 20 ming bo'lsa men ishlayman deydi-da. Xo'p, olib qaytganda o'zgartirish mumkin bo'lgan xodimlarni, o'zgartirish mumkin oson bo'lgan xodimlarni oyligi odatda past bo'ladi. Xodimlarni qaysi xodimlarni o'zgartirish, almashtirish qiyin bo'lsa, u xodimlarning narxi oyligi yuqori bo'ladi. Agar siz o'zingiz misol uchun oylik beruvchi emas, oylik oluvchi tomonda bo'ladigan bo'lsangiz ham, misol uchun buni ochiq, samimiy rahbarlar bilan suhbatlash kerak, aytish kerak. Uzr, men sizga ko'proq qadriyat beraman. Meni o'rningizga misol uchun siz hech kim topa olmaysiz. Masalan-da bu narxga. O'shanga agar xo'p desangiz, ikki tomonga foydali bo'ladigan bir oylikka kelishsak. Endi hamma narsa to'g'risi samimiy pereговорga bog'liqda, samimiy kelishuvga bog'liq deb o'ylayman. Misol uchun 6 oyda davlat narxi oyliklari oshyapti, meniki oshmayapti deb shunchaki xafa bo'lib o'tirishdan nimasi yo'qdi. Undan ko'ra ishing taqalat, assalomu alaykum deb turib samimiy suhbatlashib olish kerak deb o'ylayman. Endi siz qaysi tomondaligini men bilmayman. O'shanga kimdir xijolat bo'lib eta olmaydi ishchilarda, endi psixologiya shunaqa. Kimdir eta oladi. Ko'pincha aytgan payti o'zi ketishga tayyor bo'lib keladi. Uzr deydi, men bu yerda 1.5 million berayotdingiz, lekin 2 millionlik oylik topdim. Xafa bo'lmaysizmi deb keladi. Shu paytda endi biz o'zi o'pitdan kelib chiqib aytilyapti-da bu narsalar. Shu paytda endi men shu narsaga fikr kelganmanki, shu davlat bekordan bekor oshirmaydi, lekin davlat oshirgan paytda boshqa narsalar ham narx oshadi. Kommunal narsalar oshadi. Shunda boyaga yana chastni kompaniyalar do'g'ir qilganda, ularniki 1 yillik bo'lib qolganda, ularniki sal jabrlanib qoladi. Oddiy qolgan ishchilar. Davlatku har 2 marta oshiryapti shunda ham. Endi nima deydi, hozir bu savolimga men tomonimdan endi fikrimni aytayotganim, vaqtida oshirib turish kerak degan fikr
kimdir bu narsani tushunmasligi mumkin yoki tushunmasligi olishi mumkin-da. Lekin o'zi aslida xodimni, rahbarni oldiga oxirgi payt kelishligi ham asl signal rahbar uchun. Ehtimol rahbar xodim bilan bir to'g'ri ish olmayotgandir. Juda ham katta parda emas, juda ham katta devor o'rnatib qo'ygan bo'lishi mumkin. Balkim ko'proq uchrashib, ko'proq gaplashib turish kerakdir ehtimol. Keyin yana bir masala, men o'ylayman, siz hozir agar bozordan ham ko'proq qilib ozgina o'z tarafingizdan qo'shib bersangiz ham bu ham bir siz tarafdan qilingan bir e'tibor. Ehson bo'la oladimi boyaga? Ehson bo'ladi-da. Ozgina ko'proq bersangiz. Ha, siz misol uchun bir odam aytdilar-da, shunaqa qilinglarki, hozir endi kapitalizmda yashaymiz-da deb biz misol uchun biznes bor odamlar ko'pincha nima qiladi? Iloji boricha nimani kamaytirishga harakat qiladi xarajatlarni. Lekin hali odamiy tarafdan, diyonat tarafdan, islomiy tarafdan qarasangiz, ularni ham bola chaqasi bor, ular ham misol uchun qanaqadir orzu havaslari bor. Agar sizga og'ir kelmaydigan bo'lsa, ozgina qo'shib bersangiz, xudo xolisi, xudo sizga boshqa tarafdan qo'shib beradi. Xodimlarni ham misol uchun sizni qadrlashingiz va sizni biznesingizni qadrlashligi ham o'tadi-da, o'tdi. Loyalist dedi-yu. Shu barakani ta'sir bo'ladimi shu narsaga? Ko'proq bersangiz, inshaalloh bo'ladi-a. Chunki siz ishlaringizni o'zi ham mamnun bo'lib ishlaydi birinchidan, ikkinchidan mamnun bo'lgandan keyin uni effektivnosti produktivnost deydi, productivity. Kimni duosi qabul bo'lishligimiz bilmaymiz-da, lekin ishonavering, baraka topsin, tur xodimlaringiz duo qilishadi. Keyin bizga gapirmoqchi bo'lgan mavzu, ikkinchi savol ham bor-da. Xarajat, ya'ni xarajatni ozgina ko'paytirishga harakat qilish. Ya'ni hozir foydadan sog'liq degan narsa chiqib ketdi-yu, shunga qanaqa ta'sir qiladi? Endi agar men o'ylayman, siz qonunni buzmayotgan bo'lsangiz, bir nelegal ish. Yo'q, qonuniy tomondan xarajat ko'paytirish. Menimcha nimasi yo'q. Lekin aslida u xarajat bo'lmaydi-da. Bir simlik xarajatni bir sim 10 ting qilib ko'rsatish. Bilmam, bu yerda yolg'on aralashmayaptimi? Endi bu haqiqatda shunaqa, hozir yolg'on bo'lsa bu narsani. Bu yerda misol uchun to'lanayotgan naloglarda ma'lum bir darajada yetimlarni, qariyalarni va hokazo va hokazo haqqi bo'lmaydimi, masalan? Albatta, endi bir odam nalog yashirishdimi bu yerda? Ha, bir odam aytdilarki, savol berishgan ekan shunaqa, mana shunaqa hali naloglarni chet elda ish qiladigan, Yevropalarda, Angliyada misol uchun ish qiladigan. Nima qilsak bo'ladi, ozgina bir bekitsak bo'ladimi musulmon? Aytgan ekanlarki, musulmon odam hammaga o'rnak bo'lish kerak. Ya'ni vaqtida nalogingizni ham to'langlar. Shunaqangi to'g'ri ishlanglarki, hamma sizlarga ko'rib havas qilsin. Deb javob bergan ekanlar. Hali tarixdan o'zi aytishadi. Ba'zida mana chet ellarda ko'p bo'ladi. Islom qilich bilan kirib kelgan deb degan fikr ham bor, lekin tarixda aytishadi, musulmonlar misol uchun Indoneziyaga borganda faqatgina savdo-sotiq bilan Indoneziyani aholisi bularga qarab aytishgan ekanki, shunaqa ham mar halol, toza, chestni odamlar bo'ladimi deb, ularni dini, ularni o'zini tutishini ko'rib, ular keyin islomga kirishgan ekan-da. O'sha ma'noda endi iloji boricha aldamasdan to'g'ri ish qilgan yaxshi deb o'ylayman. Rahmat. Xo'p, savol bor ekan, aytdi. Assalomu alaykum, Ma'nuddin Mirzohid Mirhamidov. Mana savolim, misol uchun bir bizning o'zimizga korxonaga naqd pul kerak bo'ladi. Bilamiz, abna firma orqali firmalardan yechiladi. Misol uchun aytaman. O'sha narsa halol kiradimi, harom kiradimi? Ya'ni men hozir bu savolingizga bitta javob bera olmayman, chunki u narsani, transaksiyani ko'rish kerak. Nima qilinmoqda, qayerdan olinmoqda, kimga berilmoqda? Imkon bo'lsa, halol bilan qarasini ahli ilm ustozlarga, imkon bo'lsa, juda ham murakkab savollar bo'lsa, mana zikr ahlidan so'rang, ustoz javob berishadi. Bundan tashqari O'zbekiston musulmon idorasini fatvo hay'atlari bor. O'sha halol, harom, savob, gunoh masalalari u nisbatan chuqur fatvoga o'tadi-da bu. Bitta biz hozir fatvo berishga yig'ilmadik, balkim barakani oshirish omillari, nima qilsak yaxshi bo'ladi, nima qilsak savob, masalan, oxiratga, qiyomatga zaxira bo'ladi, masalan-da. Shuning uchun bu savolni halol harom masalasini ustozidan so'ragan afzal deb o'ylaymiz. Tushunarli, rahmat kattakon. Rahmat. Xo'p, Kozimxon aka, bitta savol tug'iladi-da.
Xo'p, qarang-da, hozirgi kunda qarz masalasi juda ham rivojlanib ketdi. Ya'ni odamlar qarz olishyapti va o'z vaqtida to'lashmaydi, imkon bo'lsa ham. Xo'p, bu qochib yurish yoki bo'lmasa o'z vaqtida to'lamaslik insonni barakasiga ta'sir o'tkazadimi, o'tkazmaydimi? Ishini yurmasligiga. Albatta bir hadis bor, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytgan ekanlarki, kimdir bir qarz olib, qarzni qaytarishga imkoni bo'la turib, qarzni qaytarmasa, narigi tarafga zulm qilganday hisoblanar ekan. Qarz beruvchiga. Ya'ni odam u odamni pulini olib aylantiryapti, abrot qilyapti, lekin u pulini ola olmayapti. Unga nisbatan zulm bo'lganday bo'ladi deyilgan ekan. Endi zulm bo'lganlik albatta bu ishini barakasiga ta'sir qilishi mumkin. O'zi islomda qarz olish, qarz berish mumkin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ham qolganlardan qarz olgan ekanlar. Darajada shunaqa holatlar bo'lgan ekanki, yahudiylardan ham qarz olgan paytlari bo'lgan ekan. Endi buni islomiy bir ikkita qonun qoidalari bor ekan qarz olishi. Aytgan ekanlarki, qarz olgan odam go'zal ravishda qaytarsin, ya'ni vaqtida qaytarib bersin. Keyin shunaqa holatlar bo'lgan ekanki, bir hadisda keladi, bir odamdan tuya olgan ekanlar, kichkinaroq tuya. Bir vaqtga azgina vaqt o'tgandan keyin odam kelgan, tuyasini so'ragan. Keyin sahobalarga aytganlarki, hali to'da tuyani ichidan olib, tuyasini beringlar, tuya beringlar deysa, qarashsa, u kichkina, u odam bergan kichkina tuya, lekin betta kichkina yo'q, hammasi katta, ya'ni qimmatroq tuyalar. Nima qilamiz deyshganda, o'sha qimmatini olib beringlar degan ekanlar, ya'ni bundan kelib chiqadiki, qarz olsangiz, u qarz olayotganda hech qanaqa shartlarsiz olasiz. Prosta misol uchun biror bir summani oldingiz-da, falon paytda qaytaraman dedingiz. O'sha qaytarayotgan paytingizda nimadir qo'shib bersangiz, u shariatda ruxsat berilgan ekan u narsa. Ya'ni qarz olish paytida agar biror bir shart bilan olsa, bu riboga kirib qoladi. Ha, bilamiz. Ustiga qo'shib berish yoki ko'paytirib berish, lekin go'zal ravishda qaytarish degan vaqtida yo biror bir ustiga bir podarka o'zingiz xolab bersangiz, u sizdan hech narsa kutmayapti. Ana o'sha holatda mumkin deyilgan ekan. Lekin hali aytganingizdek, hozir bir muammoga o'xshab qoldi bu jamiyatda. Odamlar qarz oladi, qarz bermaydi, misol uchun. Balki kimlandir imkoni yo'qdir, u tushunarli holat. Kimlandir imkoni bo'la turib ham bermasligi. O'shaning uchun avvalambor men o'ylayman, iloji boricha qarzi kamroq biznesda oldi berdida, kerak bo'lganda albatta olinadi, iloji boricha tezroq yopib, qarzsiz ish qilishga harakat qilish kerak deb o'ylayman. Xo'p, masalan, hadis bor. Qaysi bir inson qaytarib berish niyati bilan qarz oladigan bo'lsa, to o'sha qarz uzilgunicha Alloh uni yordamchisi bo'ladi deyiladi-da. Lekin hozirgi kunda misol uchun ba'zi insonlar qaytarib berish niyati bilan olsa ham o'xshamaydi. Qaytara olmasa, o'sha muddati surilaverib, qiynalib qoladi. Bu yerda qanaqa yechim bor? Hali aytganimizdek, qarz oluvchi nima qilish kerak? Islomda hamma narsa niyatga bog'liq-da. O'sha bir hadisda kelgan ekan, agar qarz oluvchi olayotganda niyati to'g'ri bo'lib, Xudo xolasa men bu qarzni imkon topishim bilan qaytarib yopaman deb yaxshi niyatda agar qarz olsa, Alloh u odamga yordam berar ekan qarzini tezroq yopib borishga. Lekin qarz olayotgan paytda niyati buzuq bo'lsa, hali bir misol uchun aldab ketaman deb qilsa, Xudo bu narsani juda qiyin qilib qo'yar ekan qaytarishini. O'shanga qarz olayotganda shunaqa niyat bilan qilish kerak, lekin hali aytganingizdek, kimlardir qarz oldi, haqiqatda bera olmayapti, qiyin ahvol. Shunaqangi bir savollarni ham berishgan ediki, ulamolarga bir odam biznes qilgan, bankrot bo'lgan. U odam aytdilarki, bankrot bo'lgan odam hech qanday xafa bo'lmasin, faqatgina niyatiga qarasin. Agar boshida niyati to'g'ri ish qilib, halol ish qilib, hali qarz beruvchilarning pulini yopish niyatda boshlagan bo'lsa, bu ham bir xudoning sinovi. Xafa bo'lmasin, Xudo xolasa albatta bu narsani Alloh yengil qilib qo'yadi. Niyatiga qarash kerak. Agar niyati boshidan buzuq bo'lgan bo'lsa, unda bu narsa qiyin bo'ladi degan ekanlar. Shuning uchun hamma narsa niyatga bog'liq. Keyin undan tashqari yana bir narsani eslatib o'tmoqchimiz. Qarz olib, uni uza olmayotgan insonlar uchun tavsiya qilinadi. Maksimal darajada o'zini shaxsiy oilaviy xarajatlarini kamaytirish kerak deyshadi. Misol uchun agar taksi yurgan bo'lsa, hatto jamoat transportiga o'tsin. To'g'risi, hozir misol uchun erkaklarimiz choyxonalarga qiziqishadi. Fatchilik. Bitta choyxonaga borsa o'rtacha 50 ming so'm, o'rtacha. Yoki bo'lmasa undan ham ko'proq ketadi.
o'rtaga tashlashib, mana shunga o'xshash narsalardan voz kechish, haligi anu hayotidagi jiddiy ta'sir o'tkazmaydigan narsalarni, misol uchun oilasiga eng birlamchi narsalarni amallab kun kechirib, hayot kechiradigan bo'lsa-yu, o'sha tezlab yig'ib, ozgina-ozgina tomchilab yig'ib uzadigan bo'lsa, o'shandan ham Xudo barakasini beradi. Xudo xolasa. Chunki u intilyapti, u harakat qilyapti, u amal qilyapti-da. Shunchaki, misol uchun, mana qarzim bor, ishim yurishmayapti-yu, lekin bu yerda misol uchun choyxonadan chiqmaydi, bu yerda misol uchun qimmatbaho narsalarga, restoranlarga boradi, va hokazo. Endi u ishmasa to'g'risi. Shunaqa, keyin hali aytganingizdek, mana hozir siz agar qarz bergan bo'lsangiz, ko'ryapsiz, odam juda qiynalyapti. Haqiqatda siz aytganingizdek harakat qilyapti, ozgina-ozgina bo'lsa ham yig'ib sizga yopishga harakat qilyapti, ko'ryapsiz, qiynalyapti. O'shanda Alloh aytganki, muddat beringlar degan. Muddat beringlar, chunki bu odam haqiqatda harakat qilyapti, muddat beringlar degan. Ya'ni cho'zinglar muddatingizni degan. Keyin oxirida aytganki, hali ko'ryapsiz, haqiqatda qiynalyapti, lekin uzolmayapti. Uni degan kechib yuboringlar degan, sizlar uchun yaxshiroq bo'ladi degan. Ya'ni oxir bir natija sifatida ko'ryapsiz, bera olmayapti, o'sha kechib yuborish ham mumkin, ya'ni bir shunaqa bir imkoniyat berilgan. Hozir yana o'rni kelib qolganligi uchun aytib o'taveraylik. To'g'risi, juda ham ko'pchilik o'sha qarz masalasida shikoyat qilishadi, ola olmayapman deb. Samimiy bo'linglar. Shunchaki samimiy bo'lib turib, uzr, hozircha bera olmayapman, lekin albatta qaytarish niyatim bor, harakat qilyapman. Misol uchun 1000 dollar qarz bo'lgan bo'lsa, haligani tejab 50 dollar olib bo'lsa ham, men bu hozir 50 dollar hozircha shuni olib turing va men qolganini ham qilib beraman desangiz, bu qarz bergan insonni ham ko'nglida xotirjamlik bo'ladi. Odatda bizda qanaqa qarz oladi, berolmayapman deb xijolat bo'ladi-da, qochib yuradi. Telefon qilsa telefon ko'tarmaydi, SMS yozsa SMSga javob bermaydi. O'zi telefon qilib turib uzr deb so'ramaydi-da. Men ishonaman, agar inson samimiy bo'lib turib, shunday qo'ng'iroq qilib uzr, shunaqa vaziyatdaman, lekin men chin ko'ngildan harakat qilyapman desa, qarz bergan odam ham muddat berishdan cho'chimaydi-da. Shunaqa. Muddat kelib qoldi, mayli, harakat qilyapti-yu. 50 dollar bo'lsa ham olib keldi, xursand bo'ladi, to'g'risi bormi? Umuman yo'qolib ketgandan ko'ra, ozgina bo'lsa ham olib borib beradigan bo'lsanglar, ikkala tomonda ham aka-ukachilik ham yo'qolmaydi va ishingizda ham Xudo xolasa baraka bo'ladi. Xo'p, hozir bizga reklama vaqti bo'lganligini eslatishdi. Xudo xolasa uzoqlashmasanglar. Bir daqiqadan keyin yana efirga qaytamiz. Rahmat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Men ismim Jahongir. Biz Abdulmannon domla ustoz bilan demak, sherikchilik, islomda sherikchilik asoslari nomli treningni o'tkazishni boshlaymiz. Har mart 4-ta yakshanbasida inshaalloh. Bu treningda asosan sherikchilikka urg'u bergan holda o'tamiz. Chunki tadbirkorlarimizda juda katta ehtiyoj bor deb demak, murojaatlar tushib turibdi. Buni har bir musulmon uchun farzi ayn bo'ladi, sherikchilikka kirishdan oldin. Chunki kimdir dasmoyasi bor, sarmoyasi bor, kimdir qo'lidan mehnat keladi, bir demak, hunari bor. Ikkovi sherik birlashganda, demak, ikkalasi bir tadbirkorlikka demak, asos solib turib ish qiladi. Lekin bir vaqt o'tgandan keyin ularda sherikchilikni noto'g'ri yo'lga qo'yganligi sababidan kelishmovchiliklar, demak, ixtiloflar yoki bankrotlik kelib chiqishi ehtimol ko'rib turibmiz. Hazrat Umar radhiyallohu anhu savdoga oid fiqhni bilmagan odam bozorimizga yaqinlashmasin, kirmasin deganlar. Chunki u odam riboga qo'l urib qo'yishi mumkin. Allohning ko'rsatmasiga muvofiq, Rasulimizni sallallohu alayhi vasallam ko'rsatmalariga muvofiq ish qilinsa-yu, u aslo sherikchilik hech qachon bankrotlikka yoki zararga uchramaydi. Shu masalalar sizlarga qiziq bo'lsa, sherikchilaring bo'lsa, marhamat kelinglar, treninglarimizda qatnashinglar, ishtirok etinglar, ko'rsatilgan qo'ng'iroq raqamlariga qo'ng'iroq qilinglar va ro'yxatdan o'tinglar. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Assalomu alaykum. Konkurentimizdan bir biron oldin bo'lsak, 100 barobar ko'p pul ishlashimiz mumkin. Ajib bir holat deydi. Biz kanal prodaj. Joyingda turishing uchun yugurishing kerak. Men molimni qanday sotaman? Think globally, act locally. This is a factor of success. Ana endi SWOT analizisi oxirigacha bog'liqligini tushuna olmasdim.
Paka, mana mana shu 3ta C bilan bog'liqligini ko'rmagunimcha. Hali chempionlikka chiqish bitta sana. Uni ushlab turish kerak sana. Eshitganlar bormi bir-bir qoidasini? Eshitmaganlarchi? Bizani yurtimizda bu oddiy holat. Bo'ldi, eshitmaganlar eshitganlardan so'ra olinglar deydi-ku. Agar yursang orqaga ketasan, to'xtasang vobsho ketib qolasan. Nima yeydi, nima yemaydi? Nima o'xshaydi, nima o'xshamaydi? To'g'ri narsani qilib ko'rmaguningizcha bu oson deysiz. Har birta kanalning xarajati bor. Biznesdagi marketologlaringiz ham bilganini qiladi, aqli yetmaydi. Konkurentimizdan bir-bir oldim. Toshkentda 21 dan 38 daqiqa o'tibdi. Bugun 7-8 mart. Xo'p, biz bugun studiyada Kozimxon aka bilan biznesda baraka omillari haqida suhbatlashyapmiz. Va hozir bizda aytganimizdek noan-anaviy ko'rinishda intervyudan tashqari studiyamizga mehmonlar ham tashrif buyurishgan. Xudo xolisa kuzatib boringlar agar bu narsani ehtimol odatga aylantirishligimiz mumkin. Intervyu vaqtida ham bevosita studiyaga kelib turib, mana shu joyda qatnashib, o'zingizlarni qiziqtirgan savollarni berishingiz mumkin bo'ladi. Hozir juda ham ko'p savollar keldi. Chat bo'lganligi uchun pastdagi savollar asta-sekin tepaga ko'tarilib ketaveradi. Eslatib o'tmoqchimiz, mubodo savollar bo'lsa, live tugagandan keyin, efir tugagandan keyin kommentariya ko'rinishida yozib qo'yaveringlar. Xudo xolisa Kozimxon aka imkon darajasida YouTube'dagi obunachilarning savollariga ham yozma javob berishga imkon bo'ladimi? Xudo xolasa. Xo'p, hozir kelgan mehmonlarimizni savollar bor ekan. Mikrofonni beraylik. Assalomu alaykum yana bir bor. Otam Mirzohid, men kredit olib qo'yganman. O'sha kreditni nima qilishim kerak? O'sha to'lov haqida baraka bo'lishi shu haqida so'ramoqchi edim sizdan. Chunki mana ham bitta savolim tug'ildi-da. Kredit olish o'zi barakani o'chiradimi, o'chirmaydimi? Bitta ma'lum bir darajada foizli ishlatiladi. Endi shariy tarafdan qarasa, bu narsaga endi ribo deb qaraladi. Bu narsaga nima qilinmagan yaxshi. Aralashmagan yaxshi. Kirilmagan yaxshi. Kirib qo'ygan bo'lsa, u narsani tezroq iloji boricha tezroq yopishga harakat qilinadi. Xudo xolisa bizani O'zbekistonda ham yurtimizda 5tacha bank islomiy darcha ochish loyihasini ustida ishlashyapti. Xudo xolisa u banklar ishga tushgandan keyin insonlarning ko'pida shunaqa imkoniyat bo'ladi. O'sha shariy yo'lda islomiy moliyalashtirish nimalardan foydalanish, produktlardan foydalanish imkoni bo'ladi. Xudo xolisa. Rahmat katta. Assalomu alaykum. Avvalambor rahmat. Mikrofon ishlatdim. Assalomu alaykum. Salom. Rahmat, juda ham qiziqarli, ham shariy, ham biznes tarafdan juda ham ko'p o'pita oladigan suhbat bo'ldi. Bunga avvalambor rahmat aytaman. Mening ismim Muhammad. Biz shu jiyanim bilan birgalikda yaqinda yangi ish boshlaganmiz. Ishimizda shunaqa narsalarga duch kelganmizki, shunaqa holatlar bo'ldi. Hamma narsa o'sha niyat hisob qilinmoqdi. Shartnoma, o'sha shariy hammasi joyida qilinmoqdi. Aldov yo'q. Narxlar ham joyida. Lekin shunaqa holatlar bo'ldi. Biz siryo sotib olamiz xorij davlatidan. Ba'zi bir sabablarga ko'ra shu siryo kirishi to'xtatilyapti. Misol uchun ruxsat yo'q yoki sirasi yop qo'yiladi. Biz bu yerda klientlarga va'da berib qo'ygan joylarimiz bor. Shu o'zingiz aytganingizdek, o'sha va'dani buzmaslik, va'daga xilof ish qilmaslikni harakatini qilamiz. Lekin bizaga bog'liq bo'lmagan darajada shu darajadan ishlar bo'ladiki, biznes o'sha falaj yoqasiga olib kelib qoladigan holatlar ham bo'ladi. Shunaqa holatlarda siz o'zingizni o'pitingizdan kelib chiqqan anaqada nima ish qilish kerak yoki shunaqa holatlardan qanday chiqib ketish kerak? Yoki oldinroq shunaqa holatlarga tushmaslik uchun qanaqa tadbirlar oldindan qilib qo'yish kerak? Rahmat. Men hozir aytib o'tdik-ku, masalan, chunki biznesda odam reputatsiyasini saqlash uchun ham shariy tarafdan ham so'zini ustidan chiqish kerak, harakat qilish kerak dedik. Endi bu yerda odamni o'zidan
talab qilinadigan narsa darajasigacha qilinadi. Qur'onda ham Alloh aytgan, hali imkoniyatlardan tashqarisini, imkoniyatlardan ko'pini talab qilinmaydi deyiladi. O'shanga, ya'ni amaliy bir tavsiyam, siz va'da berib qo'ygansiz, qila olmayapsiz. U narsani u tarafga yetkazish kerak, ya'ni sizda qo'lingizda bo'lmagan sabablarga ko'ra siz u narsani yetkazib bera olmayapsiz. U narsani yetkazish kerak. Kerak bo'lsa, shartnomani boshqatdan tuzish kerak bo'lishi mumkin. Misol uchun, qaroqdir shartlar o'zgarar, sroklar o'zgarishi mumkin. Hozir, ya'ni hamma bu etaplardan o'tib o'rganadi-da. Endi men o'ylayman, kelajakda agar mana shunaqa shartnoma tuzadigan bo'lsangiz, bilasizki, mana bunaqa muammolar chiqishi mumkin. Bunaqa muammo chiqqanda sizni qo'lingizdan kelmaydi uni o'zgartirish. O'shanga kelajakda qiladigan shartnomangizda shunaqa bir punktlarni qo'shishingiz mumkinki, nabodo bizani qo'limizdan kelmaydigan, bizani imkoniyatimizdan tashqarida bo'lgan sabablar bilan biz bera olmasak, biz unda misol uchun narsaga mas'ul bo'lmaymiz degan narsalarni kirgizib qo'yish, force majorlarni kirgizib qo'yish kerak, ular ham shu narsani tushunish kerak. Ya'ni aytganimdek, kelajakda qiladigan ishlaringizda bunaqa katta srokda balki shartnoma qilmassiz. Kichkina srokda qilarsiz yoki bo'lmasa oladigan mahsulotingizni ko'proq qilib olib qo'yarsiz. Olgan mahsulotingizga qarab turib shartnoma qilarsiz. Ya'ni bir imkoniyatdan kelib chiqqan holatda deb o'ylayman. Qozimxon aka, Zahiriddin To'ychiyev degan akamizdan savol kelgan ekan. Assalomu alaykum. Dorivor giyohlar bilan savdo qilaman. Ko'pincha iste'molchilar foyda ko'rishadi, lekin ba'zi insonlar o'sha dorivor giyohlardan foyda ko'rishmaydi-da, keyin o'sha norozi bo'lishadi. Mana shu paytda nima qilishim kerak? Topgan pulim barakasini uchib ketmaydimi degan ma'noda savol ekan. Endi men o'ylayman, agar sotayotganingizda sizni o'zingizni mijozlaringizga aytsangizki, 100% foyda beradi bu. Bizga 100% garantiya beramiz bu narsaga desiz, lekin sizning mijozlaringiz bu narsadan foyda ko'rmadi 100%, unda sizni gapingizda yolg'on aralashgan bo'lib qoladi. Shuning uchun balki bu narsada haqiqatni gapirish kerak. O'z dori vositalarida ham biz bilamizki 100% ta'sir qilmaydi hammaga. Odam organizmi har xil, kimgadir ta'sir qiladi, kimgadir ta'sir qilmaydi. O'shanda balki mijozlarga sotayotganda aytish mumkin, bizani 90% mijozlarimizga bu ijobiy ta'sir qiladi. Balki siz o'sha 10%ga kirib qolishingiz mumkin. Nabodo kirib qolsangiz rozi bo'lasiz. Yoki bir shunaqangi bir servis qilish mumkinki, nabodo o'sha siz 10%ga kirib qoldingiz yoki 5%ga kirib qoldingiz, sizga umuman ta'sir bo'lmadi. Agar bularga unaqa katta zarar ko'rilmaydigan bo'lsa, bularning o'zini reputatsiyasi uchun ham, marketingi uchun ham aytish mumkinki, biz pulingizni qaytarib beramiz deyish mumkin. Endi u hamma tarafini o'ylab chiqish kerak. Balki unaqa bo'lsa, har xil odamlar bor, mijozlarni ko'p etishi mumkin, ichigandan ta'sir qildi, menga ta'sir qilmadi deb kelishi mumkin. Endi u taraflarni bir o'ylash kerak. Qanaqa qilib shartlarda shu narsani qilish mumkin. Yoki agar qaytarish imkoni bo'lmasa, men o'ylayman, o'sha mijozlarga sotayotganda prosta ochiq-oydin aytib qo'yish kerak. Bizani misol uchun o'sha 90-95% odamlarga ijobiy ta'sir qildi. Nabodo ta'sir qilmasa, siz rozi bo'lasizmi? Odam aytsa-ki, men rozi bo'laman, xudo xolasa o'sha 90% ning ichida men bo'lishim mumkin deb o'zi rozi bo'lib olsa, menimcha uni yolg'onga kirmaydi xudo xolasa. Oldindan kelishib olinsa. Rahmat. Xo'p, bizda yana barakani oshiruvchi, yoki bo'lmasa barakani ketkizuvchi omillarimiz bormi? Sanab o'tilmay qolgan. Ha, biz bu narsani ozgina gaplashib o'tdik, lekin ba'zi misollarda men aytib o'tmoqchi edim. Omonatdor bo'lish, ya'ni omonatga xiyonat qilmaslik. Qur'onda ham ko'p oyatlarda kelgan, Niso surasida ham 58-oyatda Alloh aytgan ekan, omonatdorlarni o'z haqqiga, ya'ni omonatini yetkazinglar. Omonat deganda yana bu keng tushuncha qilib tushunish mumkin ekan bu narsani. Omonat deganda faqatgina men sizga pulni berib, vaqtida berdingizmi, bermadingizmi emas. Agar biz siz bilan sherikchilikda ish qiladigan bo'lsak, men sizni agar aldaydigan bo'lsam, bu men sizni nimangizga xiyonat qildim omonatga. Yoki siz misol uchun menga pul berdingiz, birga ish qilamiz dedingiz, menga ishondingiz. Foydani teng bo'lamiz dedingiz, mudoriba misol uchun qilyapmiz. Foyda 100 so'm bo'ldi de, 50 so'mdan bo'lish kerak, men uni misol uchun sizga 80 so'm qilib ko'rsatdim. 20 so'mini cho'nchamga soldim, bu ham omonatga xiyonat. Ya'ni Qur'on bir hadisda aytilgan ekanki, sherikchilik bo'lganda agar sheriklar bir-birini aldamasa, Alloh ularni uchinchi sherigi bo'ladi. Ya'ni Alloh barakasini yog'diradi bu ishga. Yolg'on aralashgandan keyin Alloh chiqib ketadi bu ishdan. Baraka ham ko'tariladi. Yana bir nima? Omonatga xiyonat qilmaslik.
Misol uchun kimgadir kompaniyasi tarafidan telefon berildi. Ishxonani ishi uchun ishlatasan deb. Lekin odam oldi-da ishxonani ishi uchun ham ishlatyapti, o'zini ishi uchun ham ishlatyapti. Bu ham bir omonatga xiyonat bir turi hisoblanadi. Yoki kompyuter berildi, yoki mashina berildi. Agar bergan kompaniya aytsa-ki, sen buni ham ishxonaga, ham o'zining shaxsiy ishinga ham ishlatish mumkin desa, unda bemalol ishlatish mumkin. Ya'ni shunaqa oddiy narsalar, lekin bu ham omonatga nima qiladigan, ta'sir qiladigan. Ano Znataki degan programmada chiqdi shu savol, esingizda bo'lsa. Marazi olinxuvni oldariga bir odam kelganda ikkita sham bo'ladi. O'rtoqlari kelganda bitta sham yonib turgan bo'ladi. Uni o'chiriladi, boshqa shamni yoqadilar. Keyin shu savolni berishdi. Nimaga bitta shamni o'chirib, ikkinchi shamni yoqtiradi deganda, u kelgan o'rtoqlari shaxsiy ishlari bo'yicha kelgan bo'ladilar. Davlat ishi emas, shaxsiy ish bo'yicha. O'shanda davlatning xazinasidan davlat puliga olingan shag'amni o'chirib turib, o'zlarining pullariga olingan shag'amni yoqib qo'ygan bo'ladilar. Ya'ni shunchalik bitta shag'amga ham e'tibor berilgan, deb birovning haqqi o'tib ketmasin deb. Endi men o'ylayman, u darajada biz qila olmaymiz, lekin o'shanga harakat qilish kerak, ya'ni bilgan narsalarimizda birovning haqqiga kirmaslik uchun. Sahobalarni payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yo'lchi yulduzlarga qiyoslaydilar. Qaysi bir ergashsanglar ham to'g'ri yo'l topasizlar. O'sha sahobalarning hayotdagi yo'chitgan yo'llari barimiz uchun o'rnak hisoblanadi. Ularga imkon darajasida taqlid qiladigan bo'lsak, menimcha yaxshi bo'ladi. Xo'p, yana omillarimiz bormi? Ha, yana bir Qur'onda kelgan oyat bor. Nuh alayhisalomda aytganlarki, istig'for qilsanglar deganlar Alloh sizlarga manfaatli yomg'ir yog'diradi. Bola chaqalarni oshiradi. Pulinglarni, davlatinglarni oshiradi degan. Shundan kelib chiqqan holatda biz yana bir tavsiya berardikki, odam doimiy istig'for etib yurishi. Doimiy istig'forda bo'lsa, chunki biz bilib bilmay har xil gunohlar qilib qo'yamiz, istig'forda bo'lsa, Xudo xolasi Alloh bizani ishimizga baraka beradi. Yana omillarimiz bormi? Omillarimiz, asosiy omillarimiz shulardan iborat. Yana bir so'ng nimada aytib o'tmoqchi edim, bir chiroyli hadis bor ekan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytgan ekanlarki, kim rostgo'y, to'g'ri so'z, hali birovni aldamaydigan tijoratchi bo'lsa, qiyomatda payg'ambarlar bilan, siddiqlar bilan birga tiriladi degan ekanlar. Ya'ni darajasi juda baland bo'ladi degan ekanlar. O'shaning uchun Xudo xolasa agar biz to'g'ri aytib o'tganimizdek, rostgo'y bo'lib, omonatdor bo'lib biznes qilsak, bu dunyoni o'zida ham narigi dunyoda ham mukofoti katta bo'lar ekan. Alloh hammamizni dunyo va oxiratda yuzimizni yorug' qilsin. O'zi biz bugun haqida, baraka haqida gaplashdik, pul haqida gaplashdik, boylik haqida gaplashdik. O'z insonning hayotida boylik, mol, dunyo asosiy maqsad bo'lmasligi kerak, ya'ni boylikni ko'paytirish asosiy maqsad bo'lmasligi kerak. Balkim bu pullardan, boylikdan Alloh taolani rozi qiladigan ishlarga sarflash uchun, ya'ni Allohni rozi qiladigan vosita sifatida ishlatadigan bo'lsak, maqsadga muvofiq bo'ladi. Masalan, payg'ambar alayhisalom aytadilar, inson vafot qilganidan keyin uning hamma to'xtaydi, nomi amol daftari yopiladi. Faqatgina 3ta yo'l orqali unga savob kelib turishligi ehtimoli bor, mumkin. Ana shu 3tasidan bittasi sadaqa-i joriya deyiladi. Ya'ni oqib kelib turuvchi sadaqa. Bunda masalan nima deyiladi? Yo'l qurish deyiladi, kasalxona, bog'cha, maktab, masjid, madrasa va hokazo insonlar uchun foydali bo'lgan. Mikrofonni ochib boramiz. Rahmat. Insonlar uchun foydali bo'lgan narsalarga xizmat qiladigan nimaki qurib ketiladigan bo'lsa, uning uchun sadaqa-i joriya bo'ladi. Lekin biz bir qaraylikda, bugungi kunda masjid qurish, madrasa qurish, kasalxona qurish yoki bo'lmasa yo'llarni ta'mirlash uchun kichkina mablag'lar ketmaydi. Buning uchun millioner bo'lish kerak, milliarder bo'lish kerak. Masalanda harakat qilinglar. Inson qanchalik badavlat bo'ladigan bo'lsa, shunchalik ko'plab yaxshi, foydali insonlarga xizmat qiladigan loyihalarni, ishlarni qilish imkoniyatini qo'lga kiritaveradi. Xo'p. Bizni tomosha qilib turgan muxlislarga
sizning tilaklaringiz va tavsiyalaringiz. So'ng so'z o'rnida deydi-yu. Hozir ruxsat bersiz shu aytgan gapingizga bitta hadis bilan tugatsak. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hadislarida aytilgan ekanki, ikkita odamga havas qilsa bo'ladi. İkita odamdan bittasi, ya'ni Qur'onni o'rgangan, tatbiq qilgan, boshqalarga ham o'rgatgan. Yana bittasi halol yo'l bilan pul topib, ya'ni Xudoni rozi qiladigan yo'llarga ishlatgan odam. Oshaning uchun biz aytganimizdek bugun shunaqa darajaga yetish uchun albatta pul kerak. Halol yo'l bilan pul topishga harakat qilish kerak. Umuman jamiyatni rivojlanishiga, musulmonlarni yaxshi izzatda yashashiga albatta pul kerak. Halol yo'lda pul topish kerak. O'shani bugun ba'zi omillarni ko'rib chiqdik. Dunyoviy sabablarni ham ushlash kerak hamma narsani. Aytganimizdek, o'sha kerak bo'lgan narsalarni o'rganish kerak. Marketingmi, sotuvmi, finansmi? Unga qo'shib shu Xudoni buyurgan omillarni ham qo'llasak, Xudo xolasa ishimizda albatta barakaga erishamiz degan umiddaman Xudo xolasa. Rahmat sizga, Qonxon aka. Xo'p, bizni kuzatib turgan aziz muxlislarimizga aytib o'tmoqchimiz, agar mabodo sizlarga diyonat va tijorat mavzusidagi rubrikamiz qiziq bo'layotgan bo'lsa, o'tgan safar Abdumannon domla bilan suhbatlashdik, bugun mana Kozimxon aka bilan, agar sizlarga ma'qul kelayotgan bo'lsa, bu narsani live chatda emas, balkin kommentariyalarda fikrlaringizni qoldiringlar. Xudo xohlasa, balkim bu narsani davom ettiramiz va diyonat va tijorat mavzusida ko'proq ustozlarni chaqiramiz, ahli ilmlarni chaqiramiz va shu mavzuda ko'proq suhbat qilishga harakat qilamiz. Sizlarning fikrlaringiz biz uchun qadrli. Charchamanglar, o'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Rahmat. Rahmatullohi va barakatuh. Men ismim Jahongir. Biz Abdulmannon domla ustoz bilan demak, sherikchilik, islomda sherikchilik asoslari nomli treningni o'tkazishni boshlaymiz. Har mart 4-ta yakshanbasida inshaalloh. Bu treningda asosan sherikchilikka urg'u bergan holda o'tamiz. Chunki tadbirkorlarimizda juda katta ehtiyoj bor deb, demak, murojaatlar tushib turibdi. Buni har bir musulmon uchun farzi ayn bo'ladi sherikchilikka kirishdan oldin, chunki kimdir dasmoyasi bor, sarmoyasi bor, kimdir qo'lidan mehnat keladi, bir demak hunari bor. Ikkala sherik birlashganda, demak, ikkalasi bir tadbirkorlikka demak asos solib turib ish qiladi. Lekin bir vaqt o'tgandan keyin ularda sherikchilikni noto'g'ri yo'lga qo'yganligi sababidan kelishmovchiliklar, demak, ixtiloflar yoki bankrotlik kelib chiqishi ehtimolini ko'rib turibmiz. Hazrat Umar radhiyallohu anhu savdo ya oid fiqhni bilmagan odam bozorimizga yaqinlashmasin, kirmasin deganlar. Chunki u odam riboga qo'l urib qo'yishi mumkin. Allohning ko'rsatmasiga muvofiq, Rasulimizni sallallohu alayhi vasallam ko'rsatmalariga muvofiq ish qilinsa-yu, u aslo sherikchilik hech qachon bankrotlikka yoki zararga uchramaydi. Shu masalalar sizlarga qiziq bo'lsa, sherikchiliklaring bo'lsa, marhamat kelinglar, treninglarimizda qatnashinglar, ishtirok etinglar. Ko'rsatilgan qo'ng'iroq raqamlariga qo'ng'iroq qilinglar va ro'yxatdan o'tinglar. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Assalomu alaykum. 100 barobar ko'p pul ishlashimiz mumkin. Ajib bir holat deydi. Biz kanal prodaj. Joyingda turishing uchun yugurishing kerak. Men molimni qanday sotaman? Think globally, act locally. This is a factor of success. Ana endi SWOT analizisi oxirigacha bog'liqligini tushuna olmasdim. Paka, mana mana shu 3ta C bilan bog'liqligini ko'rmagunimcha. Hali chempionlikka chiqish bitta sana. Uni ushlab turish ikkinchi sana. Eshitganlar bormi bir-bir qor edasini? Eshitmaganlarchi? Bizani yurtimizda bu oddiy holat. Bo'ldi, eshitmaganlar eshitganlardan so'rab olinglar deydi-ku. Agar yursang orqaga ketasan, to'xtasang vobshe ketib qolasan. Nima yeydi, nima yemaydi? Nima o'xshaydi, nima o'xshamaydi? To'g'ri bir narsani qilib ko'rmagunizcha bu oson deysiz. Har bitta kanalning xarajati bor. Biznesdagi marketologlaringiz ham bilganini qiladi, aql yetmaydi. Qiziqtirishimiz kerak. Unda xohish uyg'otishimiz kerak.
to'rtinchi bo'lib oxirida sotishimiz kerak. Sizdagi video bugungi kunda juda va juda kerakli instrumentlardan biridir. 10% atigi 10% informatsiya sizlar kallinglarda qoladi, sizlar tekst o'qiganlar. Tasavvur qilasizlarmi 10%? A, videoda bo'lsa bu narsa 90-95% ga yaqin. Nima ish qilasiz? Kreativni hali hech kim hali beri zaminit qila olmaydi. Mening o'sha iskustvenniy intellekt bo'lsin, boshqa bo'lsa, bugungi kunda video ahamiyati juda baland. Biznesingizdan kelib chiqqan holda sizga qaysi turdagi video rolik eng samarali bo'lishini aytib o'taman. Kamdan kam odamga ko'rsatmasdan tushuntirib berish bu qiyin masala.